Juda katta Big Bang'lar haqida gaplashamiz. Kelajak degan sun'iy intellekt hamda robot texnikada degan. Yaqin 20 yilda bu soha shunaqa rivojlanadiki, biz yetolmay qolamiz degan. İnsanlar ishlashi bu majburiy bo'lmay qoladi. Soliq to'lovchilar endi insonlar emas, robotlar bo'ladi. O'zbekistonda qilingan startap 50 million dollar oldimi shunda? Oldi 3 ta. Pul yo'qolib ketsa-chi? Bo'ldi. Rozimisizlar? Rozimiz. Qaytib so'ramaysizlar? So'ramaymiz. Ajoyib odam ekansizlar. 3000 dollar topayotgan startap o'sha payt hozir 300 ming dollar topyapti. Va uni qiymati 3 million dollar. Ko'pchilik aytadiki, dasturlash trend tugadi deydi. Aslida unaqa emas. Yaqinda bir yigit yozdi menga. 4 yil oldin o'qigan ekan. Juda qiynalib o'qigandim. Juda qiyin bo'lgandi. Hozir men oylik topadigan daromadimni dadam 1 yilda topadi. dedi. Agar bir inson fikrini o'zgartirsangiz, jamiyatni o'zgartirish boshlaydi. Agar jamiyat o'zgarsa, butun bir xalq o'zgaradi. Yoshlar faqat startap qurish haqida o'ylash kerak. Chunki startap orqali ular o'zlarini jamiyatda qutqarishlari mumkin. Masalan, bitta talant butun bir jamiyatni o'zgartirib yuborishi mumkin. Davomiylik bu har bir tadbirkorning asosiy xususiyati. Eng qizig'i, agar uxlab qo'yganimda edi, mana shu oxirida startap bo'lmasligi mumkin edi. Hozir hammada bir Start hammada bir. Eng qizig'i, masalan, Amerikadagi bitta yosh talant bilan O'zbekistondagi talant o'rtasida katta tafovut yo'q. Bu yoshlardan so'ragan bo'lardim. Yigitlar, qizlar, agar sizda loyiha bormi? Startap qilmoqchimisiz? Keling, Sizlarni o'zgartira olaman. Sizlarni startapga aylantira olaman. Sizlarga imkoniyat beramiz. Sarmoya beramiz. Kelinglar. Va bu eng zo'r bizning oltin asrimiz O'zbekistonda. bunaqa zamon bo'lmaganda. Osmondagi bolalar. Assalomu alaykum Muhammad Halil. Yaxshimisiz? Tibrik. Bugun Xudo xolasa biz startaplar, milliard dollarlar, umuman kelajak, sun'iy intellekt, robototexnika, ya'ni bizni yaqin kelajakda kutib turgan juda katta Big Bang'lar haqida gaplashamiz. O'ylaymanki, bugungi suhbatimiz yosh avlodni, yoshlarni ko'zini ochadigan, trendlarga moslashadigan suhbat bo'ladi. Bugun ertalab Elon Musk'ni intervyusida kunduz maqola chiqardi. U aytgan, kelajak degan sun'iy intellekt hamda robototexnikada degan. Yaqin 20 yilda bu soha shunaqa rivojlanadiki, biz yetolmay qolamiz degan. Maza qildim o'zim o'qib, ya'ni tushuntirgan odamlarda ishlashga hojat qolmaganligini. Siz videosini ham ko'rdingiz menimcha. Nima degan videoda? Elon Musk farovonlik asri haqida gapirgan. Muhammad Halil 31 yosh. Buxoro viloyati Jondor tumanida tavallud topgan. Jondor tumanidagi 6-maktabda tahsil olgan. 2020-yilda Toshkent Xalqaro Westminster universitetining biznes va axborot tizimlari yo'nalishi bo'yicha bakalavr bosqichini tamomlagan. Muhammad Halil startap garaj markazi asoschisi. Uning rahbarligida 305 dan ortiq startap rezidentlikka qabul qilingan bo'lib, loyihalar orqali 207 million AQSh dollaridan ortiq investitsiya va grantlar jalb qilingan. Bundan tashqari, Imkon Ventures asoschisi sifatida erta bosqichdagi texnologik loyihalarga sarmoya kiritish, venture strukturalari qurish va investorlar uchun shaffof investitsiya mexanizmlarini yaratish bilan shug'ullanadi. Bizda masalan turli bir davrlarda har xil zamonlarda yashadik va bu sivilizatsiya deb ataydi. Masalan, sanoat asridan hozir raqamli dunyo, sun'iy intellekt asriga o'tyapmiz. O'sha haqida gapirganda, sun'iy intellekt yoki robototexnika yo'nalishlari shu darajada rivojlanadiki, insonlar ishlashi bu majburiy bo'lmay qoladi. Ya'ni siz xohlasangiz ishlaysiz, xohlamasangiz yo'q. Va soliq to'lovchilar endi insonlar emas, robotlar bo'ladi deyapti. Lekin bu kelajak juda yaqinda bo'layman. Masalan, Amerikada ishlab chiqarib sotish boshlangan robot narxi 20 ming dollar va bu kelajakda bundan ham arzonlashib ketadi. Yoki Xitoy tarafidan ishlab chiqarilyapti robotlar. Yaqin yillarda hayotimizda voqelikda ko'rishni boshlasa kerak. To'ppa-to'g'ri. Hozir o'sha research and development deydi, ya'ni R&D'lar, tadqiqot markazlari juda ham ko'p. Katta tashkilotlarda bu o'sha Nvidia bo'lsin, Elon Musk Teslasi bo'lsin yoki SpaceX'lar bo'lsin, bu yerda aynan narxni tushirish bo'yicha ishlashyapti. Ya'ni hozir masalan 20 ming dollar deyapsiz-ku narxi. Ular maqsadi shuni 1000 dollarga tushirish misol. Ya'ni hamma uchun imkonli bo'lishi kerak. Ularning g'oyasi Telefon kabi. Telefon kabi. Va xuddi shunaqa bo'ladi ham. Bilasizmi, eng zo'r tarafi borda buni. Nima deyilganda, start hammada bir xilda. Hozir hammada bir Start hammada bir xil. Eng qizig'i, masalan, Amerikadagi bitta yosh talant bilan O'zbekistondagi talant o'rtasida katta tafovut yo'q. Chunki internet, globalizatsiya hammasi bor. Faqat o'sha muhitga tusha olsa bo'ldi. Ilm. Bilasizmi, bugungi suhbat men ishonaman juda zo'r bo'ladi. Biz yoshlarimizni miyasini ochishimiz kerak. Ya'ni yaxshi ma'noda yaxshi imkoniyatlar borligini bilish kerak va bugun har jihatdan o'sha ilmlar manbai sifatida bilaman sizni. Bu sohaning ichiga eng birinchilardan bo'lib kirgan startaplarga, hali umuman startaplar haqida gapirilmayotgan paytda siz gapirardingiz, eslayman. O'shanga hazillashib janob Amerikadirdim-ku. Xo'p, Muhammad Halil, avvalo keling, o'zingiz haqida biroz gapirib bersangiz menga. Umuman yoshligingiz, bolaligingiz, qayerda tug'ildingiz, qanaqa o'sdingiz va bugungi kungacha mana shu holatga kelish davringiz. Va undan keyin biz siz ishlayotgan sohalar bo'yicha navbatdan gaplashamiz. Ismim Muhammad Halil, yana bir bor. Rahmat Temurbek taklif uchun. Men Buxoroda tug'ilganman. Hay. Shunaqa, hay.
Jondor degan tumanda. Men yoshligim asosan shu Buxoroda o'tgan. Bizda shu boshlang'ich ta'lim, maktab va litsey davrimiz Buxoroda bo'lgan. Maktab davrimiz juda zo'r bo'lgan. Maktab davrida bizda masalan shaxsan menda juda katta erkinlik bor edi. O'zim ustimda ishlashda, o'qishda va hokazo. Men hozir kuzataman, masalan, ota-onalarni maktab davridayoq bolani shu erkinligini ozgina masalan bilmagan holatda qisib qo'yishadi. Bizda shu narsa bo'lgan. Ya'ni doim hur fikrla va hur fikrlash orqali deylik o'zingni doim bayon qil. Yoshligimda masalan juda ko'p safarlar qilardik otam bilan va katta biznesmenlar orasida bo'lardik. Ular shu anaqada va biznes kommunikatsiyalarini, ya'ni biznes jarayonidagi deylik suhbatlarni ko'p eshitib borardim. Shu narsa bizni o'sha aynan tadbirkorlik anaqamizga kirib kelgan. Ya'ni asos bo'lgan deb bilaman. Yoshlikda juda ko'p o'sha yurganimiz safarlarda. Maktab tugatdingiz. Shunda 9-sinfdagi litseyga kirdingiz, shunaqami? Shu. Bu nemislar maktab litseymi? O'zi litsey kirishimiz ham qiziq bo'lgan. U yerda litseyda bizda birinchi litsey bor, keyin qolgan litseylar. Buxoroda. Birinchi litsey hamma orzu qiladi. U yerda top o'quvchilar o'qiydi. Men kira olmaganman o'sha litseyga. Keyin u yerdagi bitta o'qituvchimiz bor, hozir bitta o'rtog'im, dadasi u kishi, yaqin o'rtog'imni. U kishi aytganki, "Sen falon joy bor, mana shu litseyda nemis tili fakulteti bor. Agar yaxshi o'qisang Germaniyaga ketasan" deganlar. Mana shu gap turtki bo'lganda, o'sha litseyga borishimga. Shu bilan u litseyda biz o'qidik 3 yil davomida. Keyin qisqa muddatda Yevropada o'qiganman. O'sha payt o'qib yurgan paytimda shu texnologiyalarni ko'rib O'zbekistonga qaytib kelganman. Bu qachon bo'lyapti? Bu endi 2010-13-yillar. Hozir maktabda qayerda o'qidingiz? Buxoroda o'qidingiz. Buxoroda o'qidim maktabda. Buxorodan keyin nima bo'ldi? Birdan Yevropaga ketib qolmagandirsiz? Birdan Yevropaga ketdim. Maktab tugatdim, litsey kirdim. Litsey tugatib, darrov Buxoroga, Germaniyaga ketdim. Qanaqa qilib? Viza olib. Juda qiziq bo'lgan. Ya'ni yoshligimdan mani deylik juda erkin ulg'aytirishgan. Doim ta'lim uchun investitsiya qilishardi. Va men doim aytardimki, men chet elda o'qiyman, Angliyada o'qiyman, Yevropada o'qiyman, hokazo deb. Litseyimda nemis tili fakulteti bor edi. O'sha fakultetda o'qib yurgan paytimda imkoniyat bor edi Germaniyaga ketish. Va ikkinchi kursligimda bu shans qo'ldan boy berdim, keta olmadim. Lekin o'zim ichimda qoldiki, men ketaman. 3-kurs tugatib, litsey tugatib, darrov Germaniyaga ketaman. Bu payt 18 yoshlarga to'g'ri keladi bu. Keyin har xil u yerda programmalar bor. Ta'tilda ishlash yoki bo'lmasam bolalar bilan uyda masalan ishlab siz ham o'qishingiz mumkin. Germaniyada shunaqa dasturlar bor har xil. Siz masalan oila qabul qilib oladida, bu yerda oila bilan yashaysiz 1 yil, 1,5 yil, 2 yil davomida va o'sha oilada deylik bolalar parvarish qilasiz bolalarni. Bu au pair deydi. Va parvarish qilganingizdan keyin siz obedda borib, obedgacha o'qishingiz mumkin bo'ladi. Nemis tilini va hokazo. Shu programmada yutib ketganmiz. Orada 2013-14-yillarda u yerda yashadimda, keyin qaytib keldim. Germaniyada qancha payt bo'ldi shunda? 1 yil. To'liq 1 yil bo'ldik. Keyin qaytib kelgandan keyin o'qishga kirdim. Axborot texnologiyalari yo'nalishini tanladim. Westminsterda. Axborot texnologiya yo'nalishida juda ham yangi yo'nalish edi. Uydagilar hamma gapirgan, nima qilasan bu sohani? Undan ko'ra finans. 2014-yillarga ketyapti. 2015-yil vaqt. 2015. 1 yildan keyin. Hali IT udarajada ommalashmagan payt. Shunaqa. Germaniyada biz faqat texnologiyalardan foydalanib, o'zimiz ishlarimizni osonlashtirganmiz. Masalan, qayerda safar qilmoqchi bo'lsam, u yerda BlaBlaCar yoki Mitfahringen Degan, mana bizda hozir taksi xizmatlari rivojlanib ketdi. Shunaqa ilovalar bor edi. 20 yevroga bir 500 kilometr joyga yetib olardi. Shunaqa texnologiya shu darajada imkoniyati keng ediki, juda ko'p startaplarni u yerda ko'rganman. Keyin aytganmanki, shu narsani O'zbekistonda ham qilsa bo'larkan. Smartfonlar hali ommalashmagan bu payt. Shunaqa oddiy smartfonlar bor edi. Smartfonlar endi 2010-yil sensor telefonlar keldi, lekin juda darajada Nokia davri edi. Xuddi shunaqa Nokia davri bo'lgan payt. Demak, BlaBlaCarlar o'sha payt ham bormi? O'sha payt ham bor edi. Ular faqat veb-sayt orqali ishlardi. U paytda veb-sayt. Mobil odam emas, veb-saytda ishlardi. Veb-saytdan biz masalan internetdan ko'rardik. Keyin o'sha hammasini belgilab olardik o'zimiz uchun yon daftarchamizga, keyin chiqib ketardik masalan. Shunaqa foydalanganmiz boshida. O'sha juda katta turtki bo'lgan. O'zbekistonda kelib texnologik biror nima qilish uchun. Va qaytib shu texnologiya yo'nalishiga o'qishga kirib, birinchi kursdanoq startaplar temasiga kirib kelganman. O'zim saytimni chop qilganman, u yerda blog sayt bo'lardi. Keyin har xil ishlar qilib ko'rganman, kompaniyalar ochib ko'rganmiz o'sha paytda. 4 yil davomida faqat tajriba olganmiz o'qish davrida. O'qishimizni bitirib, keyin shu har xil platformalar ishga tushirganmiz, Mohirda masalan. Osmondagi bolalar. Bilasizmi, Muhammad Xalil, menga sizdagi bitta odat juda yoqadi. Siz yengilmas odamsiz. Ya'ni qanaqa, siz izlanib yana izlanib ketaverasiz. Eslayman, Najotlarni WordPressdan sayt qilib yurardingiz-da. Ha. Lekin
O'xshasa ham o'xshamasa ham tadbirkorlar bilan urushib janjallashib kechalar uxlamasdan Muhammad Po'lat eslayman-da. Westminsterga kirdingiz. Siz bilan Westminster nechinchi kursdagi tanishdingiz? 3mi 4mi? Tugar bo'ladi. 3-kurs. 3-kurs. kursda tanishamiz. 3-kurs bo'lganimizda biz PDPda ishlab yurganmiz Muhammad Javohir bilan. Muhammad Javohir ishdan ketgandan keyin biz Najot ta'limga boramiz deganmizda. Najot ta'lim borib Eslayman, birinchi marta digital marketing kursini siz bilan birga qildik. Undan keyin Node.js topshirilishi. Eslayman, birinchi marta Node.js'ni siz aytgan mana shuni qo'yish kerak yigitlar degansiz. Muhammaddan dars olib yurgan paytlaringiz yenidan shuni qo'yish kerak yigitlar, bu kelajak bo'ladi degansiz. Haqiqatan Node.js hozir O'zbekistonga katta bozorini egallagan. ko'pchiligi o'sha paytda Najot ta'limda o'qigan bolalarda. Xuddi shunaqa. Ya'ni Node.js'ni o'zimiz olib kirgan deydi. bootcamp Meren stage qilib. shunaqa. Bootcamp. Birinchi bo'lib o'sha. Bootcamplar O'zbekistonda bo'lmagan. E'tirof qilaman, lekin haqiqatan Muhammad Xalil juda ko'p g'oyalar o'ylab qarsam sizni g'oyalaringiz bo'lgan. Ya'ni qanaqa davay Temurbek, Muhammad Johir, Muhammad shuni qilamiz. Hali kelinglar, davay shuni qilamiz, qilish kerak deb o'tirib brainstorming qilib, fikrlashib shuni qilardik. Bilmagan holatda o'sha paytda produktlar ustida ishlaganmiz-da. Shuni o'zimiz sezmaganmiz. O'zimiz sezmaganmiz. Alohida bu produkt menejerlar Dizaynerlar bo'lganmiz-da, produkt dizayn qilib, uni razrabotka qilib, ya'ni ishga tushirib, uni masalan amalda qo'llab, muvaffaqiyatli qilib zo'r tajriba bo'lgan. Muhammad Xalil o'zingizni alohida birinchi loyihalar shunda mohir bo'ldi, shunaqami? Undan oldin ham loyihalarimiz bo'lgan, lekin muvaffaqiyatsiz bo'lgan. Lekin bilasizmi, sizda zo'r imkoniyat aytganimdek qayta qilaverasiz. Men yoshlarda bitta imkoniyat topa olmayman-da. Nima desam, men o'zlariga ham aytgan bo'lardimki, agar biror joyda yiqilib qolsa, shu joyda to'xtaydi. Va men aytaman, buni xato. Muvaffaqiyatli insonlarning eng katta muvaffaqiyati ular to'xtamagani. Zo'r gap o'qib qoldim, shuni ham aytmoqchi edim. O'zgarmagan yagona haqiqat bu o'zgarishdir. Ya'ni dunyo yaraldiki, o'zgarmagan shu haqiqat. Nima desa, insonning o'zgarishi. Insondagi moslashuvchanlik juda muhimdir shu joyda. Demotivatsiya bo'lib qolmaysiz. Nimadir o'xshamay qolsa, desa, meni qo'limdan kelmaydi, men yaxshi odam emasman. Yo'q, sen qo'lingdan keladi. Nimadir o'xshamagani sen yomon odam degani emas. Harakat qil, to'xtama, intil. Shu haqida gapirib bering, Muhammad Xalil, nechta loyihani fail qildingiz boshida? Unga yaqin. Biz aytamiz, masalan, bitta loyihamiz muvaffaqiyatli bo'lishidan oldin, deylik 4 yil, 5 yil davomida unga yaqin loyihalarimiz muvaffaqiyatsiz bo'lgan. Startapchini yoki o'sha asoschini, tadbirkorni eng muvaffaqiyatli xususiyati bu davomiyligi. Doim davomiy bo'lish kerak, to'xtamasdan. Biz masalan qarzga kirib ketgan joylarimiz ko'p bo'lgan. Deylik uyqusiz kechalar ko'p bo'lgan. O'xshadi oxirida va o'xshamaguncha to'xtamadik-da. Masalan, biz hozir juda ko'p tadbirkorlar bilaman, mana shu xususiyat bor. Shuning uchun ham ular muvaffaqiyatli. Bu yerdagi eng asosiy xususiyat bu davomiylik. Inglizlar consistency deydi. Ko'p gapirishadi, lekin ko'pchilik e'tibor bermaydi bu narsaga. No, davomiylik bu har bir tadbirkorning asosiy xususiyati. Nima loyihalar qilib ko'rdingiz o'xshamagan? Bilaman, veb-saytlar qilardinglar. Keyin tadbirkorlar bilan urushib yurardinglar sizda. Ular telefon qilgan, qachon bitadi, deyapti. Sizlar kechasini ishlab chiqqansizlar. Proyekt topib qo'yinganga bir oy bo'lgan oxirgi 3 kunda tanlanyapti. Shunaqa. Endi u payt hammada shunaqa tajriba bo'lgan, biz o'rganib qilganmiz-ku. Birinchi marta o'sha eslayman, frameworklarda sotuv saytlarini tanlagansizda. O'zimga o'xshagan produktlar o'sha payt qilgansiz eslayman. Bu 2017-2018 yilda qilib ketyapti-da. Shunaqa. Bu payt birinchi o'sha biz tadbirkorlik loyihalarimiz ham e-commerce'lar bo'lgan, ya'ni elektron bozorlar. Har xil elektron bozorlar qilib ko'rganmiz, deylik O'zbekistonda yuritamiz deb. Lekin yurmagan, investitsiya jalb qila olmaganmiz. O'sha paytda ham bor tadbirkorlardan so'raganmiz. Birinchi o'rtoqlarimizdan, yaqinlarimizdan. Venture fondlar qayerda bo'lsin? Venture fondlar yo'q, u payt startup tushunchasi ham yo'q edi. Lekin eslayman, o'sha payt nimada qilib ko'rilish harakat qilindi. Daryo o'z qoshida bir qilishgandi ham. Lekin o'xshamagan. Balki umuman bozor ham tayyor bo'lmagan, venture fondlar ham tayyor bo'lmagan-da. Ko'pchilik bilmagan bu yo'nalishlarni o'zi aslida. Ya'ni biz birinchilardan bir harakat qilganmiz. Aytganingizdek, bozor tayyor emas. Hali ko'pchilik onlaynga ishonmaydi, hamma bozorga boradi o'sha paytlar shunaqa. Osmondagi bolalar. Endi Mohordevga borib taqalamiz. Mohordevda boshlanishi va undan keyingi jarayonlar. Mohordev boshlanishi juda qiziq bo'lgan. Karantin davri. Karantin davri. Hamma uyda. Muhammad Javohir telefon qilgan. Sen bilan Anvarga gaplashmoqchi degan. Men uxlab qo'yganman o'shanda. Eng qizig'i, agar uxlab qo'yganimda edi, mana shu Mohordev startup bo'lmasligi mumkin edi. Keyin karantin davrida hamma ta'limga muhtoj, onlayn ta'limga muhtoj. Men o'zim uchun bitta platforma qilib qo'yganman o'sha paytda. U platformada o'zimni kurslarimni yuklab qo'yganman. Xohlagan odam mana shu yerdan o'qishi mumkin degan ma'noda. Keyin Anvar aka nozilab chiqqanlar. Malayziyada shu payt yashardilar. Muhammad Javohir o'rtada biz bog'lab bergan. Keyin Anvar aka aytganki, shunaqa tashabbusim bor. Ta'lim platformasi qilmoqchimiz, ijtimoiy loyiha, ya'ni pul topamiz degan g'oya bo'lmagan u yerda. Keyin hamma hozir injenerlarni yig'amizda, biz как раз networkimiz bor. Hamma dasturchilar biz atrofimizda, o'qituvchilar yig'amizda. Hamma bepul qilib yuribdi darslarni, bitta joyga jamlaymiz deganmiz.
va Anvar aka aytganki, u nomini nima qo'yamiz desaga, man Sariq devman-ku degan. Shuni degan Mohir dev almashtiramiz degan. Keyin Mohir dev degan domenni o'sha joyda sotib olganman. Keyin platformani 1 oy muddat bering, men buni yasab chiqaman deganman-da. No code da WordPressda birinchi MVP ni 1 oyda yasaganmiz. Va uni ishga tushiryapmiz. Mohir devni ishga tushirishimiz bilan foydalanish shu darajada ko'p kelganki, kutilmagan natija bergan va sayt faqat qulardi. Ya'ni uning orqasida 24/7 man qo'llab-quvvatlashda o'tiraverardim-da. Ya'ni hozir dasturchilar masalan tushunadi uni. DevOps qismini qilib turardim. Doimiy tarzda. Doimiy tarzda. DevOps ham alohida kasb bo'lib ketdi. Alohida kasb bo'lib ketdi keyin. Keyin uni sayt o'chib qolmasligi uchun yo sayt o'chib qoldi deb menga telefon qiladi kimdir. Men kiraman saytga yana update beraman, misol uni o'chirib yoqaman. Deylik, u payt O'zbekistonda bo'lardi hostinglarimiz. Rosa qiynalyapmiz. Eslayman, birinchi WordPress saytini 2012-yilda tayyorlagandim. U payt Joomla ham bor edi. Joomla ham bor edi, mashhur edi. Joomla bo'yicha YouTube darslari ham bo'lardi. WordPress To'g'ri. bo'yicha. Men eslayman, birinchi saytimni bir 100 ga yaqin WordPress sayt tayyorlaganman ishoning. Shu paytgacha. WordPress injener bo'lgansizda. 2012-2015-yillarda juda ko'p harakat ko'rganman-da. WordPressda turli ishlar qilib, boshqa spes bo'lib ketardim. Lekin pulga ishonmaganman, faqat qiziqish uchun. Ayting, o'rganish boshqa juda yoqardi o'zimga. Shu biz ham shunaqa. O'sha paytda no code edi bu ham. Biz no codeligini ham bilmaganmiz buni. Hozir no code deyilyapti. Hozir Credos ketdi-da, hozir no code. Biz tushunmaganmiz bu no code degan tushunchalar bor shu. Yasa bo'lar. Men uchun dvijok bo'lgan. Keyin biz platformani qildik, ishga tushirdik. Kichkina komanda qildik. Uyda, kvartirada 3 kishi ishlardik u payt. Keyin murojaatlar ko'p bo'lish boshladi. Men taklif qildimki, bitta mini kurs qilaylik-da, shuni pulli qilib qo'yaylik. Dedim, Anvar aka kurs chiqardi, esimda Telegram bot degan kurs chiqaruvdilar. Birinchi kurs. Keyin sotuv qilganmiz bir $6000 Qarasa haqiqiy biznes bor ekan-ku bu yerda deganmiz. Keyin davay kompaniya ochamiz, sherikchilik qilamiz, falon piston bo'lib ketgan o'shandan keyin. Keyin boshlaganmiz proyektni, undan keyin kurslar, undan keyin bootcamp kurslar, ya'ni praktikum kurslar. Shu bilan bir o'zini davri bo'ldiki, o'sha davr mobaynida bir 70 mingdan ziyod bola o'qib bitirdi platformada kurslarni. O'qiy oldi, zo'r. Ya'ni Juda katta startap, katta natijaga. Faqat O'zbekiston ichidagilar, balki o'zbek tilida kurs istalgan odam o'qiy oldi. Shunaqa. Va o'zini yaxshigina yetarlicha davrini ko'ra oldi deyman, chunki haqiqatdan kurslar ham, umuman jamoa ham, ya'ni e'tirof qilishga juda fidoyi odamlar deb hisoblayman. Men bir narsa hech esimdan chiqmaydi. Bir kun vodiy bordim, Namangan. O'shanda bir bola chetga tortdi meni. Aka, men Rossiyadan turib kurslaringizda o'qib qaytib keldim va men bu yerda ishlayapman hozir dedi. Mana shu narsa eng missiyamiz bajarildi degan nuqta bo'lganda. Ya'ni bizning maqsadimiz shu edi, hamma uchun ta'lim imkonli bo'lish kerak edi. Butun masalan respublika bo'ylab bolalar o'qish kerak edi degan g'oyamiz bor edi, shu narsaga erishdik. Men ham eng xursand qiladigan narsa Najot ta'limni bitiruvchilar yozishi bo'ladi. Yoki viloyatlarga borib qo'yganimda alohida barilarga bosib rahmat Temurbek aka degan gap juda xursand bo'laman. Ba'zida onalar ham yozib turadi. Yaqinda bir yigit yozdi menga. Bundan 4 yil oldin o'qigan ekan. 4 yil oldin o'qigan ekan, juda qiynalib o'qigandim. Juda qiyin bo'lgandi. Hozir meni oylik topadigan daromadimni dadam 1 yilda topardi. Yetdi-da. Ya'ni xursandmiz, biz oilaga xursandmiz. Juda katta rahmat. O'zini yo'lini topib ketganda, rosti juda haqiqatdan ayniqsa ta'limdagi odamda eng katta lazzat oladigan narsa bu natija. Shuning uchun men so'ragan bo'lardimki, istalgan joyda ta'lim olgan odamlar albatta natijaga erishgandan keyin yoki o'zi shu ishlardan rohatlansa, unga ta'lim bergan hamjamiyatga, ustozlarga yoki rahbarga alohida tashakkur aytib qo'yishlari kerak ekan. Bu insonga rostdan o'zgacha bir rohat beradi. Ya'ni takrorlanmas rohat beradi. Buni endi hozir masalan biz ko'ryapmiz-ku, bu inson resursiga investitsiya deyiladi o'zi aslida. Iqtisodiyotga juda katta hissa. Biz masalan umumiy hisobda aytamizki, bir 100 mingdan ziyod bola Najot ta'lim, PDP, Mohir devlarni bitirgan bo'lsa, shu paytgacha va ishga kirib ketgan bo'lsa, o'rtacha bular agar $1000 dan oylik olayotgan bo'lsa ham, tasavvur qiling, 10 million, 5 million dollar ekonomikaga shunday kirib kelyapti. Shu sababdan-da, ya'ni yiliga $100 million pullar haqida gap ketyapti. Ya'ni inson resursiga sarmoya doim o'zini oqlagan va oqlab keladi undan keyin. Zo'r. Mohir devda qaysi paytlar bo'ldingiz va undan keyingi venture fondlar uchun harakat, startup galer g'oyalar qachon paydo bo'ldi sizda? Va qachon yo'lga fokus qaratdingiz? O'zi Najot ta'lim davrida, misol eslaymiz, 2008-yilda masalan boshlangan bo'lsa bu tashabbuslar, o'sha payt atrofimizda talantlar paydo bo'lish boshlagan. Startuplar qilamiz yoki bo'lmasa g'oyalar ustida ishlaymiz degan bolalar. Biz endi Mohir devni qilgandan keyin uni 21-yilda boshladik va 23-yilgacha men Mohir devda asosiy pozitsiyada qoldim. O'sha boshqaruv menejer sifatida, ba'zi vaqtda rahbar sifatida, keyin boshqaruv menejer sifatida Anvarga qaytganlardan keyin va shu mobaynida Mohir dev o'sdi.
Va shu jarayonda juda ham ko'p talantlar biz atrofimizda birlashishni boshladi. Va aytdiki, ular qanday qilib biz ham xuddi shunaqa texnologik kompaniyalar quramiz. Va biz ham venturlardan sarmoya jalb qila olamiz. Savolim bor shu joyda. Nima keragi bor agar endi bu retorik savol. Mana biz shuncha dasturchi chiqaryapmiz, shuncha dizayner chiqardik, mana AI zamoni, mazza qilib tashqaridan kompaniyalar kelayotgan bo'lsa, ularda daromadni olib stabil ishlab yursa bu yetmaydimi? Nima keragi bor kompaniya, ya'ni venture fondlar orqali yoki startaplar qilib bunaqa qilish, nima foydasi bormi shuni? Buni foydasi juda katta o'zi aslida. Masalan, bitta talant butun bir jamiyatni o'zgartirib yuborishi mumkin. Men buni siz misolingizda tushuntiraman. Siz masalan Farg'ona bir chekka hududidan Toshkentga kelgansiz. O'zingiz kashf qilgansiz talant sifatida va Najot ta'lim ishga tushirgansiz. 10 million bola o'qidimi shuni orqasidan? Qanchadan qancha insonlar manfaat ko'rdi, to'g'rimi? Bitta Timurbekni topib kelinishi talant sifatida shuncha xizmatga sabab bo'lyapti. Bizni startaplarning maqsadi shu. Ya'ni bu talantlarni kashf qilish. Agar biz yuzlagan, masalan, sizga o'xshagan yoki boshqa Anvar akaga o'xshagan talantlarni kashf qila olsak, bu deylik millionlagan odamlar hayotini o'zgarishiga sabab bo'lishi mumkin. Shu sababdan va bolalarda doimiy ravishda men o'zim nimadir qilishim kerak, xizmat qilishim kerak, jamiyat ustida masalan innovatsiyalar qilishim kerak degan og'riq bor. O'sha dasturchida ham, dizaynerda ham, boshqalarda ham. Va ular qachondir u narsani imkoniyat olgandan keyin amalga oshirishni xohlaydi. Bitta dasturchi masalan o'rtacha yiliga $30,000 pul topsa hozir, yaxshi dasturchi, senior dasturchi, bitta startapchini qo'l ostidagi bolalar o'zi $30,000 pul topishi mumkin va bu yuzlagan bolalar bo'lishi mumkin. Va juda ko'p, bilasizmi, startapni eng zo'r tarafi u nafaqat insonlarda, nafaqat jamoani, nafaqat kompaniyani, balki butun bir davlatni o'zgartirish mumkin. Shunaqa. Ya'ni umuman insonlarni yashash tarzini o'zgartirish mumkin. Oddiy misol keltiraman sizga. Agar avvallari bundan 10 yil oldin siz ko'chada taksini qo'lda ko'tarib turishingiz odat bo'lganmi? Normal bo'lganmi? Shunaqa. Siz buni odatiy qabul qilgansiz. Hozir shunaqa qila olasizmi? Yo'q. Hozir agar taksi 3 minutdan kech qolsa, zalba qilasiz. To'g'ri. Ya bo'lmadi, boshqa taksi agregatorida qarayman deysiz. Yandex yoki My Taxi yoki boshqasi. Vodiyda umuman boshqa, ya'ni ko'rasiz, yana nima sizga ma'qul bo'lsa shuni qilasiz. Lekin va hatto istaysiz taksi umuman gapirmay ketsa. Salon toza bo'lsa. Xohlasangiz start chaqiring, xohlasangiz premium chaqiring, xohlasangiz komfort chaqiring va shu darajada o'zgartirib yuboradi. Yoki yetkazib berish xizmatlarini qarang. Yaqin 2-3 yilda trend o'zgarib ketdi. Yoki Uzumda umuman ekosistema va ekosistema qanday darajada odamlarni o'zgartira oldi. Sotuv haqida odamlarning fikri o'zgardi. Va istaymanki, va shu o'rinda yana bir kitob tavsiya qilgan bo'lardim. Agar siz startaplarga qiziqsangiz, umuman bilasizmi, bitta muhim qoida bor. Startap qilishlik uchun dasturchini o'zi yetmaydi. Dasturlashda tushungan, aynan startapdagi og'riqni bilgan odamlar kerak. Istalgan bir sohada startap uchun 2-3 talab odamlar kerak. Ya'ni balki ular jamoa bo'lib bu ishni qilishar. Mana Oldi Bills 3 ta odammidi? Shunaqa. 3 ta odam qilgan. Asoschi. 3 ta asoschi qilgan loyihada juda katta summaga sotildi. Hozir kelamiz u narsaga. So'ragan bo'lardimki, yoshlar farovonlik paradoksi nomli kitob bor. Albatta o'qishingizni tavsiya qilaman. Undan tashqari venture mindset ham kelsa kerak, kitob o'zingiz aytasiz. Lekin farovonlik paradoksida jamiyatni bir dona startap yoki bir dona unicorn qay darajada o'zgartira olishi mumkinligi haqida aytilgan. To'g'ri. Va o'qib maza qilgan kitob. Chin dildan yoshlarga tavsiya qilgan bo'lardim shu kitobni. Davom etamiz. Davom etamiz. Xo'p, endi aytsangiz, shunda 2 yil davomida ishladingiz. Mohir devda undan keyin biz qaror qabul qildik, ya'ni operasionga Anvar aka o'zlari olib boradigan bo'ldilar. Va men o'sha payt startup garaj loyihani endi start darajada edi. Mohir devda, lekin o'sha payt qo'shimcha loyihalaringiz ham bo'lardi, uni chiqarib. Shunaqa. Menga shu tarafingiz yoqardiki, Muhammad Ali, to'xtovsiz nimadir loyihalar doimiy qilib yurdingiz-da. Doimiy tarzda. O'sha loyihalar podlar yana sotuvga oid, hozir ham e-commerce'ga oid. Hozir ham bolalar ishlayapti, o'syapti. O'sha sabab bo'lgan o'zi aslida. Atrofimda ko'p talantlar paydo bo'lib, startaplar qilish boshlagandan keyin men bularni alohida garaj qilamanda, bitta uy olib boramanda, o'sha uyda innovatsiyalar qilamiz deb keyin ajralib chiqqanmiz. Zo'r. Startup garaj bu nima? Startup garaj bu talantlarni kashf qiladigan maskan. Qisqa qilib aytganda, va startaplar uchun hozir asosiy makon. Ular uchun kerak bo'ladigan barcha imkoniyatlar. Masalan, ular juda erta bosqichda, ularga ta'lim kerak. Bizda asoschilar maktabi bor, 6 haftalik, 8 haftalik kursda bepul mutlaqo ta'lim olib, deylik startap asoslarini o'rganishlari mumkin.
Endi ularga startap tushunchalari kerak. Endi birga dasturlash mutaxassislar bilan, dizaynerlar bilan birgalikda dasturiy ta'minot qilishlari kerak. Unda bizda hamjamiyat bor. Bu rezidentlik dasturimiz. Va unda talantlar startaplarni qurishadi birgalikda. Endi ularga sarmoya kerak va u uchun fondlar kerak. Biz atrofimizda fondlar birlashgan, o'zimizning ham fondimiz bor. Endi ularga pul beramiz. Ya'ni sarmoya kiritamiz. Talant uchun kerak bo'lgan hamma narsa bor. Bu ta'lim, ular uchun imkoniyat va ular uchun sarmoya. Va barchasi bitta joyda birlashgan ekosistema desa ham bo'ladi. O'zi Muhammad Xalil, startaplar qanday paydo bo'ladi? Shuni ham biroz tushuntirib bering. Startap degani biz deylik mana shu dizayn ishlab chiqarish startap desak bo'ladimi? Bizni o'tirishimiz startapmi? O'zi startap o'zi nima? Kimlar startap qila oladi? Va O'zbekistondagi startap bozori qanaqa? Startaplar bular innovatsiyalar. Ko'pchilik buni nima bu o'zi startap, bu qanaqa biznes bu o'zi deb savol beradi. Traditsion, ya'ni an'anaviy biznesdan startaplarning farqi innovatsiyada. An'anaviy bizneslar odatda o'zlarini darajasi bor, kengayish darajasi. Bu kengayish darajasi ma'lum bir darajaga chiqqandan keyin to'xtaydi. Masalan, sizda bir o'quv markazi bo'lsa, siz maksimum 5000 ta odamni o'qita olasiz bir payt o'zida. Lekin innovatsiya orqali qanaqadir platforma bo'lsa, u yerda siz 100 mingta bolani o'qitishingiz mumkin. Shu narsani innovatsiya deydi va siz traditsion, ya'ni deylik, traditsion biznesni boshqarishingiz uchun 400 ta 500 ta odamdan foydalansangiz, masalan, katta korporatsiyada, startapda 50 ta 100 ta odam bilan juda ham katta ish qilishingiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun biz startaplarni faqat innovatsiya bilan farqlay olamiz va boshqa bizneslardan farqi shuki, ular innovatsiya yaratadi dunyoda. Demak, hozir startap nimaligini tushundik. Startaplar qilayotganlar bor O'zbekistonda, bunga alohida kelamiz. Venture fondlar nima? Venture fondlar erta bosqichda juda katta risk evaziga investitsiya qiladigan tashkilotlar. Ya'ni bu kreditmi? Bu kredit emas. Mana farqli tomoni shunda, bu alternativ investitsiya. Ya'ni sizda ikkita imkoniyat bor. Yoki siz kredit moliyalashtirishingiz mumkin, yoki bo'lmasa alternativ investitsiya olishingiz mumkin. Ulush evaziga. Masalan, startaplar odatda 90% holatda yoki 99% holatda alternativ investitsiya tomonidan ketadi. Va ular kredit oldiga yaqinlashmaydi. Ular sarmoya jalb qiladi, sheriklar izlaydi va o'shalar orqali moliyalashtiradi, rivojlanadi. Shuni venture fondlar o'z tarixini gapiramiz. Venture fondlar o'zi qanaqa tashkil topildi? Masalan, o'zi aslida avvalambor dunyoda moliyaviy tashkilotlar bor. Moliyaviy tashkilotlar shunaqa bir davrga tushib qolishdiki, juda ham katta sarmoyalar texnologik yo'nalishda qilish kerak bo'lib qoldi. Va u paytda traditsion investitsiyalar bo'lardi, faqat sanoatlarga tegishardi. Masalan, ishlab chiqarish, davlatlar ishlab chiqarish va hokazo hokazo. Biz bilamiz, juda ham katta tashkilotlar, fondlar, hedge fondlar deydi. Qoshida venture fondlar paydo bo'lish boshlaydi va ular traditsion biznesdan farqli o'laroq texnologik kompaniyalarga pul tikish boshlaydi. Google yoki Microsoft yoki masalan deylik Zuckerberg, Elon Musk o'xshagan talantlarga ular sarmoya kiritadi. Qisqa muddatda bu kompaniyalar juda deylik kuchayib ketgandan keyin yoki rivojlanib ketgandan keyin venture kapital bozori shakllanib qoladi. Va venture investorlar butun dunyoda investitsiyalar, ya'ni talantlarni qidirish yo'lida yurishadi. O'z venture investor o'zi kim desa agar, o'z venture investor talantlarni qidiruvchi bir tashkilot. Ular talantlarni topadi, unga moliyalashtirish kiritadi, uni rivojlantiradi va uni keyingi bosqichga olib chiqadi. Endi keyingi bosqichga olib chiqish deganda ham ikkita yo'limiz bor. Yoki biz kapital bozoriga chiqib IPO qilamiz, yoki bo'lmasa biz startapni sotamiz. Mana O'zbekistonda hozir ko'p startaplar sotish boshlandi. Xabaringiz bor. Mana buni venture qo'llab-quvvatlash olgan startaplar bular asosan. O'zbekistonda qaysi startaplar qancha summaga sotildi? Oddiy misol, birinchi PayMe sotilgan. Umumiy qiymati $100 million otsenkaga chiqqan payti asoschilar $50 million ziyod pul bilan chiqib ketgan. Ya'ni tasavvur qiling, O'zbekistonda qilingan startap $50 million oldimi shunda? Oldi. 3 ta asoschi bu pul bilan chiqib ketdi. Ya'ni o'rtacha har bittasi $20-25 million bilan masalan eng kamida exit qilgan. Qo'y. Yor atrofimizda bo'layotgan voqealar. Bu biz tanishlarimiz, atrofimizdagi bolalar. Undan keyin juda ham ko'p u holatlar bo'ldi. Yana qaysilari shunaqa? Mana masalan Bills yaqinda TBC Bank tomonidan sotib olindi. Unda 20 million otsenkada. 50%, 60%, 60% sotib olindi. U yerda 3 ta asoschi. Masalan, bu ko'rsatuvda ham oldingi asos chiqqan Jahongir Nazarboyev. Ular sotib chiqib ketishdi butunlay. To'liq chiqib ketish bank sababli. Xo'p, undan tashqari yana ko'p startaplar bor. Hozir yana tayyorlanyapti startaplar. Biz bozorimiz shunaqa bir davrga keldik, hozir exitlar, ya'ni chiqishlar juda ko'p bo'ladi. Startaplar ko'p sotib oladi. Muhammad Xalil, venture fondlarida hozir O'zbekistonda qancha pul bor? Umumiy miqdorda venture fondlarda hozir $100 million ziyod pul bor. Bu korporativ venture fondlar qo'l ostidagi pullar. Undan tashqari 35-yilgacha $1 milliardga chiqariladi bu sarmoya miqdori. $1 milliard. $1 milliard. Davlatning o'zining missiyasi bor bunda. Va bu voqelik.
Bu bo'lib atrofimizda bo'lar ekan va O'zbekiston uchun. xuddi shunaqa. Faqat endi nima kerak? Talant kerak. Startap kerak. Startap kerak. Asosan talant kerak. Ya'ni biz aytamiz, startaplar ham dunyoda startaplar ko'p. Xo'p. O'zbekistonda ham startaplar ko'p. Lekin talantlar ko'p emas. Agar biz talantlarni kashf qila oladigan bo'lsak, startaplar fail bo'lishi mumkin, muvaffaqiyatsiz bo'lishi mumkin. Bitta bola masalan 10 talab startap ham qurishi mumkin. Lekin biz talantlarni kashf qiladigan bo'lsak, ular hech qachon muvaffaqiyatsiz bo'lmaydi. Shunda biz minglagan startaplarni O'zbekistondan chiqarishimiz mumkin. Keling, talantlarni kashf qilish haqida gaplashamiz. Qanday talantlarni kashf qilish mumkin? Bu zo'r savol. Talantlarni kashf qilish bitta yo'li bor, ularga imkoniyat berish. Talantlar juda ham ko'p, lekin imkoniyatlar oz. Shu imkoniyatlarni agar biz beradigan bo'lsak, ota-ona o'laroq, aka o'laroq, uka o'laroq, do'st o'laroq va hokazo, va uni biz kashf qiladigan bo'lsak, u talant o'zgartiradi jamiyatni. Ya'ni kashf qilish uchun ular o'qitilikmi avval boshidan yoki o'sha imkoniyat qanaqa? Nima kashf qilish ma'nosi qanaqa? Imkoniyat birinchi etapda bu ta'lim va ta'limni hammaga imkoniyatli qilishimiz kerak. Har sohada uni farqi yo'q. Ta'limdan keyingi imkoniyat bu ularga kapital. Ya'ni ularga investitsiya qilishimiz kerak. O'qishiga bo'lsin yoki qanaqadir bir biznesiga bo'lsin, juda kichkina sarmoya bilan bo'lsa ham investitsiya qilib bu talantni kashf qilishimiz kerak. Ya'ni kashf qilish ikkita instrument bor. Bu ta'lim va kapital. Boshqacha yo'l yo'q. Endi startaplar tayyorlash bo'yicha keling sodda tushuntirib bering. Mana shu ikkita yoki uchta bola startap garajiga boryapti. Ular kimlar? Ya'ni bittasi dasturchimi, bittasi dizaynermi yoki umuman dasturchilar va dizaynga sohasiga aloqador bo'lmagan boshqa bir soha odami oldiga kelyaptimi? Kimlar oldiga kelyapti va sizdan joy so'rayapti? Men viloyatlar kesimida tushuntirib beraman. Biz 1 yil oldin marafon qilganmiz. Butun respublika bo'ylab o'sha startap marafon deydi. Va talantlarni nima qilding desa, talantlarni qidirib chiqdim yo'lga. Va har bitta hududda 5 ta 10 ta startap topdim. Samarqanddan, Toshkent viloyatidan, Farg'onadan va hokazo. Va ularni qaradimki, bizneslari ITda, lekin traditsion yondashuvda. Ya'ni venture yondashuvda emas, startap yondashuvda emas. Men ularga aytdimki, sizlarni o'zgartira olaman. Sizlarni startapga aylantira olaman. Sizlarga imkoniyat beramiz, sarmoya beramiz, kelinglar. Va u startaplar masalan startap garajiga kelgandan keyin birinchi qilgan ishim ularga venture mindset degan narsani berdik. Ya'ni venture tafakkuri. O'zi bu startap nima? Venture qanaqa ishlaydi? Nimaga sen venture qurishing kerak yoki startap qurishing kerak degan tafakkur berganimizdan keyin bu talantlar startaplar qurishni boshladi. Eng qizig'i, masalan $3000 topayotgan startap o'sha payt hozir $300,000 topyapti. Va uni qiymati $3 million. U men oldimga kelgan payt $300,000 edi otsenkasi. 1 yil ichida 10 karra o'sdi. Va men undan ozgina ulush olganman. O'sha ulushim hozir masalan 10 barobar ko'paydi. Mana talantni kashf qilish yo'li shunda. Keyin samarqandlik masalan tadbirkor bolalar kelganda, ularning kompaniyasi misol 1 million edi otsenkasi. Hozir mana 3 millionga chiqdi ular ham. 1 yilda 3x. Bilasizmi, biz 15-20 yoshli bolalarga ko'rish mumkin-da. Yangi avlod, siz hozir dollar haqida gapirishdi, faqat biror marta so'mga o'tmadingiz. O'z dollar haqida gapiriladi bu yerda faqat. Faqat ya'ni siz aytayotgan summa ham bilasizmi, odamlar umri davomida u summalarni topish tugul, nima deydi, ushlab ko'rish tugul topishni orzu qiladi-da. Ya'ni juda qiyin. Men siz ayta olaman, masalan 25 yoshga to'lmagan bolalar hozir bizda o'zini kompaniyasini qurib, deylik $3 million kompaniyaga ega. Va ularni eng kamida $1 million aktivlari bor. Va oyiga $30,000-40,000 aylanmaga ega. Qo'l ostida o'nlagan ishchilari bor. O'zi ham yaxshi daromad qiladi, atrofdagilarga ham ta'sir o'tkazayapti. Ya'ni yosh talantlar. Faqat ularni kashf qilindi, ularga imkoniyat berildi. Bo'ldi, boshqa narsa qilganimiz yo'q. Hammasi o'zini yo'lida o'zi davom etyapti. Kimdir startap garajiga bormoqchi bo'lsa, quruq qishi mumkin. Ya'ni g'oya ham olib qo'yishmaydimi? Kompaniya ham olib qo'yishmaydimi? Ko'proq foizini olmaydimi deb. Keling, shu haqida gapirib bering. Qanaqa bo'ladi? Rostdan ham g'oyani o'ylab qo'ymaysizlarmi? G'oya o'zi aslida nisbiy tushuncha. Ya'ni g'oya hech narsani hal qilmaydi. Uni bajaruvchi muhim. Talant. Ya'ni g'oyalar ko'p. Kimdir men deydi, Marsga uchaman deydi. Lekin o'tiraveradi Marsga uchaman deb. Kimdir bu yerda masalan raketa qurish boshlaydi. Farqli yo'laroq. Ya'ni kimdir innovatsiya qilaman deydi, kimdir startap quraman deydi, falon g'oyam bor deydi, lekin aytganingizdek juda ham mana shu bolalarda ko'p ko'ramiz, qo'rquv bor. Men g'oyam aytsam sizga, siz o'z tashlasangiz shu g'oyani deydi. Endi biz boshqa vaqt anaqamiz yo'qmi deyman-da. Startap qilayotgan odam ayniqsa hali juda quyida bo'lsa, jarayonda shunday deb o'ylaydi. Odatda men juda ko'pchilikdan eshitganman, men kimni yo'naltirsam g'oyam o'g'irlab qo'yishmaydimi deydi-da. Yosh yigitlar o'zi ham shunaqa bo'ladi, ko'p bo'ladi. Yoki menga ba'zida kelibdi yigitlar, men sizga 50% ni beraman deydi. Shunga pul tiking deydi. Ukam startap garajiga bor deyman-da. Biz tushuntiramiz uni. Endi rostdan ya'ni kichkinagina summa so'rayapti-da, lekin 50% ni taklif qilyapti-da. Ertaga uni motivatsiyasi o'ylab qoladi-yu.
masalan deylik o'sha angel investorlari borsa 5-10% ga kiradida. Startup garaj ham xuddi shunaqa. Biz masalan talant kelsa agar, biz uni deylik haqiqatdan startup g'oyasiga ishonadigan bo'lsak, o'ziga ishonadigan bo'lsak, biz aytamizki, biz shuncha xizmat ko'rsatamiz. Bizga 1 bilan 5 orasida ulush olamiz deymiz. Ya'ni 5% ko'p olmaymiz. Nimaga? Chunki unda uzoq muddatli motivatsiyasi qolishi kerak. Ya'ni o'zidagi deylik o'sha ruhan startup qilaman, startup rivojlantiraman, katta qiymatga chiqaman degan bir deylik anaqasi bo'lishi kerak. Xohishi. Va undan keyin sizlar demak boshida 3-5% olasizlar, necha foiz olasizlar? Ana shunaqa 1 bilan 5 orasida olamiz. 1 bilan 5% orasida olasizlar va unga muhit yaratib berasizlar va angel investorlarmi yoki venture fondlar bilan bog'laysizlarmi? Kim bilan bog'laysizlar? Ularni birinchi fikrini o'zgartirishdan boshlaymiz. Bu yerda bitta zo'r anaqa bor. Men sizga uni tushuntirib beraman. Agar bir insonni fikrini o'zgartirsangiz, u jamiyatni o'zgartirishni boshlaydi. Agar jamiyat o'zgarsa, butun bir xalq o'zgaradi. Xalq o'zgarsa, davlat o'zgaradi, davlat o'zgarsa, butun dunyo o'zgarishi mumkin-da. Misol shu darajada anaqamiz bor. Ya'ni fikr o'zgartirish deganda biz uni venture sohasiga olib kiramiz. Juda ko'p o'sha venture mindset hamda faollik paradoks kitoblari bo'yicha gaplashyapmiz. O'zbek tiliga nima bo'lib tarjima qilindi? Venture zehniyat. Albatta shu kitobni ham o'qish tavsiya qilgan bo'lardim. Juda ko'p startaplar shu kitobda aytilgan eng yaxshi kitoblardan biri bo'lsa kerak startaplar uchun. Shunaqa. Bu venture zehniyatni San Fransiskodagi professor yozgan. Professor kitobi tarjima qilindi o'zbek tiliga. Uni o'qishni tavsiya qilamiz. O'sha venture zehniyati muhim. Ya'ni siz venture sohasiga kirib kelishingiz kerak. Bu hamma uchun. Va yana puli bor odamlarga tavsiya qilgan bo'lardim. Angel investorlik qilinglar. Ayting shu haqida, gapiring. Planshetga siz uchun. Hozir bizda O'zbekistonda startaplarda bitta eng katta muammo bor. Bu faqat korporativ fondlar orqali molishtirish muammosi. Endi biz bilasizlar yaqinda taqdimot ko'rsatuvimiz chiqardik. Maqsadimiz o'sha angel investorlarni o'zi aslida ko'paytirish. Agar angel investorlarni biz ko'paytirsak, ular sarmoya kiritish boshlasa talantlarga, shunda korporativ fondlar, hozirgi davlat fondlari ikkinchi darajaga tushib qoladi. Va birinchi darajaga xususiy investorlar chiqadi. Xususiy investorlar doim kapital ko'p va ular riskka ko'proq tayyor. Va eng qizig'i, ko'p risk qilgan ko'proq daromad oladi. Tasavvur qiling, siz deylik o'sha angel investorlik bilan 5 yoki 10% ga $10,000 bilan $50,000 atrofida kirishingiz mumkin O'zbekistonda. Tasavvur qiling, mana necha x qilish mumkin? Mana oddiygina keling, yaqindagi Qozog'istonda bo'lgan unicorn haqida gaplashaylik. Exfield. O'zbek bola o'zi asoschisi. Asli o'zbekmi o'ziga? Bitta o'zbek, bitta qozoq. Ota-onalari Asli andijonlik bola. Biz u bilan gaplashdik yaqinda, o'zimizning kanalda ham. Demak, ikkita asoschi u yerda. Bitta asoschi u yerda. Bittasi o'zbek, bittasi qozoq. Bittasi qozoq. Qarang, unicorn bo'ldi. Keling, unicorn o'zi nimaligini gapirib bering. Birinchi avval mavzuyimiz juda ko'p siz bilan. Albatta, unicorn bu yakkashohlik startaplar. Ya'ni $1 milliard. $1 milliard qiymatga ega startaplar. Taxminan oylik tushumi, yillik tushumi $100 million ga chiqqan kompaniyalar. Foydasi emas, faqat aylanmasi. Aylanmani o'zi yetarli. Aylanmani o'zi yetarli. Foyda masalan 10 million bo'lishi mumkin. Yoki 5 million bo'lishi mumkin. Uni farqi yo'q. Kompaniyani otsenkasi, ya'ni qiymati 10 barobar ko'paytirilganda, hozir ular 1 milliarddan oshdi. O'zi aslida ular sun'iy intellektda qilgan uchun ular 20x. Ya'ni sun'iy intellekt hozir startaplari 20x hisoblanadi. Hozir ular 2 milliardga chiqdi. Qisqa muddatda. Juda tez. Mana bir oy olmaydi. Higgsfield. U qanaqa startap edi? Shuni gapirib bering o'ziga. Hozir bizda sun'iy intellektda mana tekstlarni ko'pchiliklar ChatGPTni ishlatib tekstlar generatsiya qilishadi, to'g'rimi? Endi katta muammo bor edi bu video generatsiya qilishda. Ya'ni videolar, daily marketinglar, boshqalar videolar yasash uchun juda ko'p vaqt, juda ko'p resurs sarflardi. Bu startap shu narsani juda oson qildi. Va siz 2 daqiqada o'zingizni video rolikingizni masalan yasashingiz mumkin. Eng qizig'i, open source dan foydalanishganmi? Open source emas, pullik sourcelardan foydalanishgan. Yo, aytmoqchimanki, ular tayyor backgroundda AI yasashmagan, to'g'rimi? Yo'q, hammasi ulangan qayergadir. Qayergadir ulangan narsadan unicorn qilyapti, to'g'rimi? OpenAI orqasida turibdi, Google orqasida turibdi, misolda. O'shalarni ustida qurdi. Uni masalan O'zbekistonda xohlagan sotib oladi. Kim sotib oladi? Kimni sotsa kerak kelajakda? Meta chiqdi ularga sotib olamiz deb. Sotmadimi? Sotmadi. U kompaniya taxminan 10-15 milliardga chiqadi. Baribir kimga sotilib ketsa kerak deyman. Keyinchalik. Lekin baribir o'zi unicornlarda odatdagi umuman startaplarga sotish va rivojlantirib ketish turadi-ku. Ular menimcha IPO qiladi. IPO degani o'sha kapital bozoriga o'zlarini ro'yxatdan o'tkazib, xalqqa sotishadi uni ulushini. Shunda yana rivojlanishadi. Mana shu yerda adashmasam bir aka bo'lgan, angel investor sifatida kirgan o'sha loyihaga, to'g'rimi? Qancha bilan exit qildi? Exit qilmadi u odam, lekin ular uni tikkan sarmoyasi 200 barobar bo'lib qaytdi. Qancha tikkan va qancha bo'ldi? Necha yil? Adashmasam 5 yil bo'lmagan startapga pul tikkaniga va $100,000 atrofida pul tikkan boshida.
yoki undan ko'proq. 1 million emas. 100 bilan 500 orasida. Va bu kompaniyani hozir otsenkasidan kelib chiqsak 200-300 barobar qaytib kelgan u investitsiya. Ya'ni qancha bo'ladi shunda? Taxminan 20-30 million dollar hozir aktivi bor u yerda. Ya'ni tikilgan pul Eng katta kamida. pul qaytgan. Shunaqa. U eng kuchli investorlardan Endi bittasi. u menimcha katta ehtimol IPOgacha qolsa kerak. Oxirigacha qoladi. Hozir yana yaqinda pul tikdi u investor. IPOgacha qolib IPOdan deylik u yerda 1000x qilib qaytarib olish mumkin. Masalan 20 million emas 200 million dollar qilib qaytarib oladi. Hisob qiling, biznesni qarang. Bizda bilasizmi, talantlar juda ko'p. Muhammad Xalid men xuddi shunaqa deb o'ylayman. Talant bizda voqelikda juda ko'p. Mana biz dasturlashni qay darajada hype qildik va u bilan qancha odam dasturlashga ega bo'ldi. Umuman zamonaviy kasblar bo'yicha men o'zbek yoshlarini juda ko'pida ingliz tilini o'rganishga juda xohish kuchliligini ko'raman. Yoshlar, siz ingliz tili bo'yicha juda zo'r ketyapsiz. Faqat ingliz tili siz uchun bu vosita bo'lsin, asosiy maqsad emas. Va o'rgangan bilimingizni bugun IT ni o'rganishga yoki IT bo'yicha startaplar qilishga, kelajagingizni shu bo'yicha qura olishga, dunyoda, O'zbekistonda, Markaziy Osiyodagi bo'shliqlarda topa olishga sarflang. Buning uchun bilimlar manbai kerak. Ya'ni startaplar qanday dunyoga kelishligi bo'yicha hali alohida gaplashamiz. Demak, oddiygina Qozog'iston startapi va angel investorlar bilan juda katta narsaga erisha oldi. Va bizga angel investorlar kerak. Juda ham ko'p kerak. U uchun biz platformalar ham masalan tashkil qilyapmiz o'zi aslida. Ya'ni ertaga Kimdir angel investorlik qilmoqchi bo'lsa, qayerga borsin? bizda hozir garajga borsa bo'ladi. startup garaj borsa bo'ladi. Bizda hozir platforma bor alohida. U platformada biz startaplarimizni ro'yxatdan o'tkazganmiz. Xohlagan startaplarni ko'rib investitsiya qilish imkoniyati bo'ladi. Men agar kimdir angel investorlik qilmoqchi bo'lsa, biz Telegram kanalimizda alohida angel investorlik qilmoqchi bo'lgan joylarda ro'yxatni tashib qo'yamiz. Masalan, Syspace bilaman, ular ham angel investorlik community ziniyatda. Shunaqa ham demayapti. Sizlar ham bergansizlar. O'zim ham shu kursda o'qiyapman. Menga yoqdi to'g'risi. Ya'ni endi hamma sohasini mutaxassislar olib keldi. Startup garajdan ham 2 kishi o'qiyapti. Maza qilaman kursda bor-ku, ya'ni mindsetni anchagina ochib yubordi. Ya'ni haqiqatan sohasini mutaxassislariga dars bergani uchun ham yoqdi menga. Tabriklayman siz anaqa kelganingiz bilan. Men angel investorlik qilmoqchiman. Kamida 2026 3 ta 4 ta loyiha qilib ko'rmoqchiman. Biz fond orqali kirasiz startaplarga. Bu birinchi xususiy fond O'zbekistonda. Qolgan hamma fondlar davlat fondi. Bu bizning birinchi xususiy fondimiz, lekin davlat tomonidan qo'llab-quvvatlangan. Hozir fondlar fondi bor. O'sha fondlar fondi qo'llab-quvvatlovida biz o'zimizda ham 5 million dollarlik fondimiz ochganmiz. Va uni bitta tezisi bor. Unda 200 tacha startapga erta bosqichda 20 ming dollardan 50 ming dollargacha pul beramiz. Va juda Ya'ni bu tez. qarz emas. Qarz emas, investitsiya. Biz riskka Agar mabodo pul yo'qolib ketsa-chi? bo'ldi. Rozimisizlar? Rozimiz. Qaytib so'ramaysizlar. So'ramaymiz. Ajoyib odam ekansizlar. Nimaga deng? Nimaga? Chunki biz yuzlagan unaqa startaplarga pul tikamiz-da. Rostdan. 10 tasi Bir qaytsa yilda. ham bo'ladi. 1 yilda. 10 tasi qaytsa ham yetadi. O'zi natijamiz 20% hozir garajda. Hozir bizda 250 ta startap bo'lsa, ulardan 20% 250 ta startap bormi? 250 Startup garajda. 250 ta startap bo'lsa, ulardan 40 tasi juda ham zo'r o'syapti. Va talantlar ko'p. 3000 dan ziyod bola o'qiyapti. Bepul. Ularning ichidan saralanib kelyapti har oy 5 ta, 10 ta, 20 ta. Maqsadimiz o'zining ilmi, salohiyati, tirishqoqligi, mashaqqati va sabri orqali ma'lum muvaffaqiyatga erishgan insonlarni ommaga tanitishdan iborat. Hech kim va hech qachon bu loyihaga ma'lum mablag' evaziga chaqirilmaydi. Osmondagi bolalar. Tasavvur qiling, kimdir hozir startap qilmoqchi, ya'ni yosh bolalar bizni ko'ryapti yoki ota-onalar ko'ryapti. Kelajakda men farzandim startaper qilmoqchiman deydi. Yoki kelajakda startaper bo'laman deyapti. Yoki dasturchi yigitlar, qizlar bordir. Ular ko'rayotgandir. Startaper bo'lishligi uchun odamda qanaqa dunyoqarash, qanaqa mindset, qanaqa bilimlar, qanaqa soft va hard ko'nikmalar kerak bo'ladi. Mana eng yaxshi startaperlarda shu qaysilari bor edi? Biz kuzatgan asosiy startaplarda bardoshlilik bor. Hozir ilm cheksiz, juda arzon va bepul. Uni imkoni bor topish. Masalan, hozir startup garaj bo'lsin yoki boshqa agentlik masalan ishlari bo'lsin va hokazo. Internetda biz YouTubedan ilmini olish mumkin. Va bu startup qurishda eng muhim narsa bunga bardoshli bo'lish. Ya'ni juda ham tez bolalarda motivatsiya tushib qoladi. 3-4 oy startapga o'xshamasa agar bo'ldi, o'xshamasa agar mana degan tushuncha paydo bo'ladi. Ya'ni hozir aytmoqchimanki, ular sun'iy intellektda bilish kerakmi, kodingda bilish kerakmi, produkt menejerlikda bilish kerakmi, nimalarda bilish kerak, ingliz tilini bilish kerakmi? O'zi aslida eng muhim yo'nalishlardan bittasi bu til. Til bilsa, o'sha startap asoschisi sun'iy intellektni masalan o'rganishi mumkin yoki o'zi dasturchi bo'lishi mumkin. Uni farqi yo'q, lekin texnologiya sohasi bo'lishi kerak. IT sohani ichida bo'lishi kerak. Sohani ichida bo'lishi kerak. Agar uning ichida bo'lmasa, uni yonidagi odam shu sohani ichida bo'lishi kerak. Ya'ni kamida bitta IT mutaxassisi bo'lsin. Oldida. Koder bo'ladi yoki AI mutaxassisi. Xuddi shunaqa. Usiz bo'lmaydi. Va investorlar ham, sarmoyadorlar ham shunga qaraydi.
ya'ni mutaxassis aytishnikmi deydi, IT sohasini vakilimi deydi. Shu sababdan biz aytamizki, IT soha o'zi bizni atrofimizda ham deyarli hamma startaplar IT sohasidan chiqqan bolalar odatda. odatda. Lekin Muhammad Halil, endi savol beraman, sun'iy intellekt rivojlanganligi uchun IT sohasi borgan sari qiyin bo'lib qolmaydi bunda? Ya'ni bu savol ham borda. Ya'ni oldin dasturlashdan ish topish oson bo'lardi. Nega deganingiz, mutaxassis yetishmas edi. Oldin juniorlarda ham hamma kompaniya, eng katta yegan kompaniyalar O'zbekistondagi eng katta kompaniyalar ishga olardi. Lekin bugungi AI zamonida kodlarni odatda AI yozyapti. Hozirgi paytda dasturchi bo'lish qay darajada aktual? Ya'ni kerakmikan? O'rganish kerakmikan yoki u maqsadda ishga kirish emas yoki boshqa maqsadga urgan holatda o'rganish kerakmi? Bu yerda ko'pchilik hozir masalan mana trend orqasidan quvadiganlar ko'pda. Ko'pchilik aytadiki, dasturlash trend tugadi deydi-da. Aslida unaqa emas. Bu yerda asos bor. Asosni hamma bilish kerak. Ya'ni Bilasizmi, eslayman, foundation jari o'qiganimda. Foundationdan maqsad asosiyda-da. O'sha asos. Haqiqatdan foundation o'qigan bolalar bilan o'qimagan bolalar hozir ham farq bo'ladi. Va eng ko'p hozir ham rajattamda sotiladigan kurs, ya'ni eng ko'p o'qigan foundation. O'sha asos bo'lish kerak. Dasturlash sohasi bo'lsin va hokazo. Bu asos ustida keyin texnologik bilimlarni yanada orttiriladi-da. Masalan, sun'iy intellektdan foydalangan holatda ko'p ishlar qilsa bo'ladi. Birinchi o'rinda asosni qursin. Ya'ni dasturlashdagi boshlang'ich asoslarni o'rgansin. Shunday. Va undan keyin yo'nalish tanlash haqida o'ylasin. Shunaqami? Xuddi shunaqa. Mana hozir bilasizmi, trend avvallari biz nimani o'tganmiz? Front-end, Node.js, u vaqtda .NET trend bo'ldi. O'z vaqtida yana Javalar kirib keldi. Umuman bunaqa narsalar rostdan o'zgaraverar ekan. Hozir nima trend bilasizmi? Data analitika. Hozir nima AI, ya'ni machine learning, ML. Hozir nima trend? No code. Voqelik shunaqa. O'zgaraveradi bular. Bular va tajribamdan kelib chiqqan narsa shu bo'ldiki, ular doim o'zgaradi. Biz mana boshidan ko'rib kelgan odammiz. Node.js'ni joriy qilishlik uchun siz tiragansiz, men eslayman. Tevur davay qilaylik shuni. Men Muhammad Johir, siz o'tirgan rasmlarimiz ham bor. Men olib qo'ygandim. Men har doim bilasizmi, uchrashuvlarda rasm olib qo'yaman. Tarix uchun. O'sha nima iPhone'imda chiqib turadi. iPhone'imda iCloud eslatib, deyman, eslaymanki, siz nima yozgansiz, eslayman. Dosiya yozgansiz, rasm yo'yganman. Nima? Node.js birinchi marta, bilasizmi, birinchi guruhlarni ochishlik uchun 10 ta o'quvchi yig'ardik, eslaysizlarmi? To'g'ri. Keyin eplab bo'lmagan. Keyin trendlar o'zgarar ekanda. Va undan keyin o'sha foundation qo'yganimizdan keyin jarayon yana tubdan o'zgargan. Bolalar haqiqatdan o'zi foundation qisqa vaqt, 4 oyda, lekin bolalar o'rgangan narsasi ko'p bo'lar ekanda. Ya'ni C bilan Pythonda fundamental bilimlar berganligi uchun bitirgan bolalar dasturlash mantig'ini tushunar ekan. Demak, bizga birinchi o'rinda, ya'ni hozir aytyapsizki, baribir o'rganish kerak deb hisoblaysiz. To'xtamaslik kerak. Ya'ni asoslarni hamma bilish kerak. Endi faqat tezroq o'rganadi. Farq shunda. Ya'ni hozir sun'iy intellekt yordamchisi bor. Haqiqatan dasturchining vazifasi kod yozish bo'lsa, hozir kod yozish emas, kodni to'g'riligini AI dan tekshirish, shunaqami? Yo'q, kod yozadi. Faqat uni tekshira olish kerak. O'sha ko'nikmasi bo'lish kerak. Chunki sun'iy intellekt doimo to'g'ri kod yozadi degan naqa yo'q, tushuncha yo'q. Va yozsa ham to'g'ri kod, uni baribir o'qiy olish kerak-ku dasturchi. Shu dasturlash asoslari doim kerak bo'ladi. U to'xtamaydi, u fan o'rganish kerak bo'ladi. Dasturchi o'zi kim? Kompyuter ustasimi? Hakkermi? Doim kompyuterda o'tiradigan odam. Bilmadim. Unda nega bolangizni Najot ta'limga berdingiz? Chunki men uni qo'llab-quvvatlayman. Buni o'zi xohladi. Men unga ishonaman. Chunki bitiruvchilarning 95% gachasi ishga kirgan. Kelajagingiz ishonchli qo'llarda. Najot ta'lim, zamonaviy kasblar markazi. Demak, ingliz tilini o'rgansin, dasturlashdan asoslar o'rgansin, undan keyin o'ziga mos bo'lgan kasb tanlasin. Umuman IT sohasidan tashqari bo'lgan odamlar ham startap qilishlari mumkinmi? Kimdir shifokor bo'lsin, kimdir deylik logistika sohasida ishlasin. Ular qanday qilib startaplarni yaratish mumkin? Ular koderlarning oldiga borsinmi? O'zini g'oyasidagi odamlar qanaqa topsa bo'ladi? Maxsus communitylar bormi? Yoki yaratish kerak o'sha communitylarni. Kompyuterlar yaratilgan. Xo'p, zo'rimda. Bizda bu soha mutaxassislari, masalan, o'sha logistika bo'lsin yoki shifokorlar bo'lsin, ularda g'oyalar doim bo'ladi. O'zlarining ishlarini deylik samaradorlik qilish uchun yoki avtomatlashtirish uchun va bu uchun o'zlariga dasturchi yollashadi odatda va ularga qisman ulush berishadi. Lekin ular ham o'sha dasturlashda nima imkoniyatlar borligini tushunishlari kerak-da. U uchun deylik startap olamiga baribir kirishlari kerak bo'ladi. Startap sohada oddiy yaqinda tanish aytib qoldi. Logistika sohasini o'zida 5 ta unicorn ko'ryapman O'zbekistonda dedi. Shunaqa. Nimaga deng? Nimaga? O'zbekistonda dengiz yo'q. Hamma logistika yerda. Va bu avtomatlashmagan va ekonomikaga kirmagan soha. Ya'ni bu qanaqa? O'zbekiston GDP'si bor. Taxminan 120 milliard yalpi ichki mahsulot. Shunga logistika sohasida
Ya'ni bu narsa hali ham turibdi, ya'ni qora bo'lib. Buni qanaqa qilib olib kiramiz degan hammada bosh og'riq bor. Agar buni olib kira olsa, 5-6 milliard dollar mana shu yerda o'zi yuribdi, aylanib. 5-6 unicorn chiqishi shuni nazarda tuting. Furalar kunlab chegaralarda turadi. Shuni avtomatlashtirish kerak. Ko'p muammo. Yoki masalan deylik ko'p biznesmenlar orasida mana oddiy misol, biznesmenlar orasida bu shahardan bu shaharga yetkazib beradigan muddat borda, 3 kun, 4 kun. Shu oralig'da yetib borguncha bo'lgan jarayonda deylik pul yo'qotishlar bor. Hozir hammasi eng qizig'i Telegram guruhlarda bo'lyapti. Hammasi Telegram guruhlarda bo'ladi. Telegram guruhga kirasiz, meni shunaqa yukim bor deysiz, keyin chiqishadi, keyin baylashasiz. Lekin bu sohani agar hozir biz qilmasak, kimdir kelib qiladi. Chet eldan. Masalan, xuddi Yandexdek yoki boshqa kompaniyalardek. Yandex lekin ikki sistema qolyapti. Buning zararli tarafi yo'qmi, nima deb o'ylaysiz? Bor zararli taraflari. Chunki baribir chet el kompaniyasi. Xuddi shunaqa. Endi biz aytamizki, masalan, biz o'z aslida startaplar maydoniga chiqqanimiz asosiy sababi ham shu. Chunki agar biz buni amalga oshirmasak, chetdan kelib kimdir qiladi bu narsani. Va bozorning aksariyat qismini egallagandan keyin biz faqat iste'molchi bo'lib qolamiz. Misol, taksi agregator bitta bo'lish kerakmi? Yo'q, ikkita bo'lish kerak. Hozir O'zbekistonda masalan ikkinchi katta o'yinchi ham bor. Deylik startap. Uni masalan yana uchinchisi ham kiryapti. Lekin baribir e'tirof qilish kerak, Yandex asosiy bozorda olib qo'ydi Toshkentda. Yoki hali imkon bor deb o'ylaysiz? Bozorimiz juda katta. Nima bo'lgan taqdirda ham katta pul bilan kirish kerak edi, kimdir kirmoqchi bo'lsa ham. Katta pul va ekosistema bilan qurish bilan kiradi. Endi bu katta pul qachon keladi desak, investor orqali kelaveradi venture bo'lgandan keyin. Bozorlarga masalan hozir yaqinda eshitasiz, 2-3 katta o'yinchilar taksi sohasiga kiradi va siz ko'rasizki, sizda tanlov bo'ladi endi. Ular raqobat qiladi, siz eng yaxshi, eng sifatlisini foydalanishga boshlaysiz. Mahalliy o'yinchilar ham paydo bo'ladi taksi sohasida. Shunaqa bo'lishi kerak o'zi. Albatta. Faqat iste'molchi yutadi bundan. Xuddi shunaqa. Shuning uchun ham startap sohasi bizda jadal rivojlanyapti. Bizda eng birinchi o'ylayman, eng zo'r startaplar klik bilan payment bo'lgan. Bilasizmi, odamlarda chet elga chiqqan odam men gapimni zo'r tushunadi. To'lov qilish shunaqa oson bizda ishoning. Juda ko'p o'zingiz ham chet elga chiqqansiz, o'zim ham chet elga chiqaman, bitta pulni o'tkazaman degunizcha, agar sizda karta bo'lmasa, pul o'tkaza olmaysiz, juda qiyin. Oddiy to'lov, kartadan kartaga pul o'tkazmoqchi bo'lsangiz ham, siz shartnomaga o'xshash narsaga to'ldirib chiqasiz borku. Nima uchun odamga pul o'tkazayotganingizni isbotlab berishingiz kerak. Xuddi shunaqa. Juda qiyinda borku. Bizda fintech rosa rivojlangan. Haqiqatdan bilmayman, o'sha foydali monopol bo'lganmikan Uzcard deymanda ba'zida. Bitta Uzcard o'zi bo'lgan, Uzcard o'zi bergan, ma'lumotlar almashish oson bo'lgan. U boshqa joylarda, masalan, Turkiyada ko'rdim, hamma bankniki o'ziniki bo'lar ekan alohida. Uzcardga o'xshagan tizimi. Yevropada ko'rdim, boshqa, ya'ni bizda fintech sohasi haqiqatan zo'r rivojlangan. Chet eldan kelgan odam borki, bittada tushunadi gap. O'zi bu O'rta Osiyo davlatlarida xuddi shunaqa tendensiya bor. Fintech sohasi rivojlangan misolda O'zbekistonda o'nlagan unicornlar chiqadi fintech sohasida va bu kompaniyalar uchun alohida fondlar tashkillashtirilyapti. Nega hali hech kim unicornga bormasdan unda Muhammad Ali loyihalar sotib yuryapti? Ya'ni gigantlar baribir yeb qo'yadimi? Xuddi shunaqa o'zi anaqa bo'ladi, tendensiya bo'ladi. Qaysi bir darajada startaplar birinchi sotiladi, kichkina startaplar, ekosistema va ular o'zi unicorn bo'ladi. O'sha sotilgan startaplar. Uni katta tashkilotlar kelib unicorn qiladi-da. O'shasi bu yerda shunaqa, ya'ni asoschilar hech qayerga chiqib ketmaydi. Masalan, Bills ertaga unicorn bo'ladigan bo'lsa, Bills asoschilarida hozir 40% bor. Lekin bilasizmi, OpenAIda rahbaridan so'rashgan ekan sotish bo'yicha. Aytgan ekan, sotilmaydi deb. G'oyalar sotilmaydimi? Degan yaxshi gapni eshitdim shuni. Sotmagan. Facebook so'raganmidi, Google so'raganmidi? Katta pul taklif qilishgan, juda ham katta. OpenAI chiqqanda. Ba'zi bir startaplar, masalan, mana Higgsfieldga ham yaqinda juda katta taklif bo'lgan payti ham sotmagan kompaniyasini. Kimdir bu narsaga ishonadi. Qarash bor, ya'ni vision bor. 1 milliardga chiqara oladi yoki 2 milliardga chiqara oladi, uni ustida ishlaydi. Kimdir masalan qaysi bir darajaga chiqqandan keyin sotishga qaror qiladi va sotadi. Bu yerda venturelar ham katta anaqasi bor, xizmati bor. Ya'ni venturelar ham bu narsaga deylik sotishga sababchi bo'lishi mumkin. Osmondagi bolalar. Demak, kimdir startap qilmoqchi, Muhammad Ali, o'z savolimga qaytaman. Ingliz tilini bilsam, ITdan fundamental darajada bilimi bo'lsin yoki dasturlashda birorta bir tilni o'rgansin. Undan keyinchi g'oyani orada qanaqa topadi? O'zi g'oya topish bosqichlari oddiy. Muayyan deylik bozorda muammolar bor. Avvalambor atrofdagi deylik yaqinlarni tashkilotlarida muammolar bor. Qarang, men o'zi ko'pincha yoshlarga aytgan bo'lardim-da. Bizni juda ko'p fikrlashimiz, dunyoqarashimiz yoshlikda olgan bilimlarimizga bog'liqda. Men aytgan bo'lardim, agar siz maktab o'quvchisimisiz, hamma fandan yaxshi o'qishga harakat qiling. Lekin o'zingiz yaxshi ko'rgan faningizni hammasidan a'loroq o'qing. Tamam. Men haligacha eslayman, maktabda ona tili adabiyot ustozimiz Jo'raxon Jo'rayeva urush bilan urush so'zini qanday tushuntirganini. Hamsinf rahbarimiz bo'lishgan, ular meni juda doim yaxshi tushunishadi. Rahmat aytaman ularga har doim. Shuning uchun
urush nima, urush nima. I bilan yozilsa qanaqa bo'ladi, u bilan yozilsa qanaqa bo'ladi. Anaqa sho'ldirish qanaqa bo'ladi. Hali ham eslayman-da. Vaholanki men hozir imlo xatosi yozaman. Hatto virgullargacha qarayman. Men ona tili adabiyot universitetida o'qimaganman. Bu bo'yicha bakalavr va magistrim ham yo'q. Umuman boshqa sohalarda ham mana geografiya bo'yicha maktabda mendan o'tadigan odam emas edi. Agar har bir daqiqada nechta mamlakatda qayerdaligini va uni poytaxtini topib berish bo'lsa, men orollarga topib berardim. Ya'ni poytaxtda orollar umuman maktabda informatikada olimpiada bo'lsa men qatnashardim. Ba'zi olimpiadalarda men eslayman, qaysidan chiqish bo'yicha men o'ylanardim. Menga yoqardi o'zi hamma fan juda ko'p tarix maktab paytidan yodlayman. Lekin bilasan, tarixda menga nima yoqmas edi? Raqam yodlatishadi. O'zi eng qiynaladigan narsa raqam yodlab qolishda. Lekin voqelikda eslash va tarixdan xulosa olish bo'lsa menga juda ham yoqadi. Ya'ni so'ragan bo'lardimki, yigitlar, qizlar har doim maktabdagi hamma fanni o'qishga yaxshi harakat qilishlari kerak. Va bu dunyoqarashda bir kun kelib ochaveradi. Qachon buni bo'lishini bilmaysiz, lekin qachondir bo'ladi. Chunki mana hozir aytdingiz, nechtadir loyihalar fail qilganman deyapsiz. Lekin bugungi startup garaj va aynan bo'shliqqa kira olganingiz, sun'iy intellekt startaplar, unicornlar, venture fondlar bo'layotgan bir paytda startup garaj bo'lib qolganligi Evrika. Topildi deydi-ku, va haqiqiy Evrika. Va men startup garajga kelajagiga o'ta porloq ko'raman hali. Va yoshlardan so'ragan bo'lardim, yigitlar, qizlar, agar sizda loyiha bormi, startup qilmoqchimisiz, keling. Yordamga tayyorsiz, to'g'rimi? Albatta. Doim. Va jamoaviy yordam beringlar yoshlarga. Chunki Muhammad Halilda eng yaxshi tarafi, Muhammad Halil sizda haqiqatan networking kuchliligi. Venture fondlar, boshqa rivojlanaman deydigan odam kerak-da. Uning uchun bilasizmi, startaplarda men nimaga o'xshataman? Vaqtni unutib qo'yish kerak-da. Soat necha bo'ldi? Namoz vaqtida bo'ldimmi desin-da. Tezda asr bo'ldimmi? Tezda shom bo'ldimmi yoki 12 bo'ldimmi? Metro oxirgi ish vaqtida ovqatlangan vaqtni unutib qo'ysin-da. Oldin olimlar shunaqa bo'lgan. Ilm yo'lida odamlar shunaqa bo'lgan. To'g'ri. Bemalol iloji bor deb o'ylayman-da. Uning uchun rostdan loyihasini sevish kerak-da. Yoz nazari ham bor, 9-9-6 degan. Ha? 9dan 9gacha ishlaymiz 6 kun. 6 kun. Bu jarayon Xitoyda oxirgi bir 30 yildan beri shunaqa. Shuning uchun ular kuchli. Mana bugun yana OpenAI bo'yicha o'qidim, juda ko'p loyihalarini pauza qildiribdi. Raqobatchi o'tib ketayotgani uchun moliyaviy hamma loyihani pauza qilamiz. Faqat rasmga eng katta urg'u beramiz bizga. Video generatsiya va rasmga. Haqiqatan VO3 o'tib ketdi. Sun'iy intellekt mavzusiga umuman kirmayapman, bu oxirida kiramiz. Bu boshqa umuman boshqa holat. Robotika va sun'iy intellekt umuman boshqa holat. Va kirish kerak bo'lgan mavzu. Men istardimki, aynan shu sohalar bo'yicha O'zbekistonda hard injenerlar, soft injenerlar chiqishini. AI biz o'ylayotgandek faqatgina kod prompt yozishdan boshqa narsadan undan kengroq. Bizga AI haqiqiy mutaxassislar kerak. AI injenerlar kerak. ML mutaxassislar kerak. Endi sun'iy intellekt haqida gapirsak. Sun'iy intellekt bu nima? Biz uchun biz ishlatib yurgan ChatGPTmi? Ya'ni faqatgina matnlar yozsak, u ma'lumot olib berishimi? Sun'iy intellekt nima? Buni sodda qilib tushuntiramizmi yoki qiyin qilib tushuntiramizmi? Birinchi sadda keyin. Sun'iy intellekt nima degan savolga qisqa qilib tushuntiradigan bo'lsak, bu ChatGPT emas. Yoki bo'lmasam Google Gemini degan anaqasi emas, prompt yo'nalishlari emas. Sun'iy intellekt bu bir juda katta narsa. Aslida sun'iy intellekt yo'nalishlari mana oxirgi davrda juda, ya'ni oxirgi vaqtlarda juda ham ko'p takrorlanayotgan narsa. Nima deymiz? Erkin bo'lavering. Men o'zingizni yo'qotib qo'ymang. Yemelada iltimos, suv quyib beringlar, iltimos. Sun'iy intellekt haqida gapiradigan bo'lsak, sun'iy intellekt bu ChatGPT emas. Sun'iy intellekt undan-da kattaroq narsa. Hozir ko'pchilik tasavvur doirasidan tashqarida juda katta ko'lam data bazalar bor, data ma'lumotlari bor va ularni yig'indisidan hosil bo'lgan tez amaliyotda qo'llanadigan bir texnologiya bu sun'iy intellekt deb atalyapti. Siz oldinlari masalan oddiy ishlarni qilish uchun soatlab vaqt sarflasangiz, hozir sun'iy intellekt orqali daqiqalarda bu ishlarni amalga oshiryapsiz. Ma'lumotlarga asoslangan yondashuv, yo'nalish bu hozir sun'iy intellekt. Nima deb o'ylaysiz? Sun'iy intellekt odamlar kasbini olib qo'yadimi yo'qmi kelajakda? Yoki bu orqali odamlarga xavf emasmi? Kelajakda bu orqali ish o'rinlari ko'payadimi, kamayadimi? Bizni nima kelajak kutyapti? Mutaxassislar nima deydi? Yaqinda bir video chiqib qoldi. Siz ham ko'rgansiz buni. Elon Musk aytdiki, ishlash endi deylik nima bo'ladi? Ishlash hamma uchun majburiy bo'lmaydi. Ya'ni xohlasa odam ishlaydi, xohlasa ishlamaydi. Bu shunaqa davr deyapti sun'iy intellekt, robotexnika yo'nalishlari bo'yicha. Bu nima degani mazmuni o'zi aslida? Sun'iy intellektlar shu darajada rivojlanadiki, endi u narsalar masalan inson har davrda
qaysi bir sanoat asrlaridan o'tib kelgan va har sanoat asrlaridan o'tgan sari inson yashashi qimmatlashgan. Odamlarda qo'rquv paydo bo'lgan. Ya'ni men o'qimasam och qolaman, ishlamasam och qolaman va hokazo degan. Va sun'iy intellekt kelajakda shu narsani olishi mumkin, qo'rquvi. Va inson ko'p ishlamasdan daromad qilish imkoniyatlariga ega bo'lishi mumkin. Hozir bu ertakka o'xshaydi yoki qanday qiladigan savol beramiz o'zimizga o'zimiz. Lekin bu kelajakda bo'lishi mumkin deyiladi. Sabab bu hozir jarayon tezlashib ketgani. Masalan, biz sanoat asri 100 yil davomida davom etgan bo'lsa, sun'iy intellekt davri keyingi 100 yilda juda keskin texnologiyalar kirishlari bilan o'zgarish olib keladi. Hozir oddiy misol, bitta marketolog bitta kompaniyaga xizmat ko'rsata olsa edi, hozir 4 ta kompaniyaga ham bir payt o'zida xizmat ko'rsata oladi. Sun'iy intellektdan foydalangan mutaxassis samaradorlikka erishyapti va u samaradorlik orqali ko'proq daromad qilyapti. Lekin haqiqatdan hali sun'iy intellekt birorta odamni kasbini olib qo'yganini ko'rmadim voqelikda. Aslida olib qo'ymaydi. Lekin esar mutaxassislar sun'iy intellektni so'rayotganini bilaman. Ya'ni o'sha mutaxassisdan sen sun'iy intellektdan qay darajada foydalana olasan degan savolni beryapti. Endi bu yoqda ijtimoiy anaqalar rivojlanishi kerak. Deylik, o'zidagi soft skilllar deylik. Bu degani eng kamida prompt injeneringni o'rganish kerak. Sun'iy intellektdan bilish kerak. Har qanday mutaxassisdan so'ragan bo'lardim, yoshlar, yigitlar, qizlar, albatta eng kamida prompt injenering kursini o'rganing. Mana xuddi bu YouTube'da ham bor bunaqa darslar. Boshqa umuman platformalardan topish mumkin. Istalgancha o'rganish mumkinki, prompt injenering nimaligini o'rganing. Alohida tavsiya qilgan bo'lardimki, kursdagi Marozikov protokol 57, p57.uz degan saytlarida prompt injeneringdan fundamental darslar berilgan. Yoki alohida kanallari bor. Mastava degan. Albatta kuzatishni tavsiya qilaman. Yani juda haqiqatdan juda har kunlik trendlarda, har kunlik voqelikda dunyoda nima bo'layotganini aka orqali men bilib boryapman doimiy tarzda. O'zbekistonda kam sonli haqidagi kanallardan biri. Sun'iy intellekt rivojlanadi bundan buyog'iga. Faqat rivojlanadi. Va insonlar kelajakda, masalan, yaqinda bir tadqiqot o'qib qoldim. Biz inson o'laroq soliq to'lovchi bo'lmaymiz, biz qo'l ostimizdagi robotlar soliq to'lovchi bo'ladi davlat uchun. Qanaqa tasavvur qilasiz? Tasavvur qilish qiyin. Davlat sizdan soliq olmaydi, siz qo'l ostingizdagi robotlardan soliq oladi. Va sizga davlat o'sha soliqlardan keshbeklar beradi yashab turishingiz uchun. Yoki siz robotlardan daromad qilasiz. Ular siz o'rningizga chiqib ishlaydi. Insonlar masalan ishlashga ham ehtiyoj qolmaydi. Bu qanaqa? Misol, oziq-ovqat juda arzonlashib ketadi robotlar hisobiga. Siz masalan bitta deylik 1 kilo olmani tayyorlash uchun dehqon qancha xizmat qilgan bo'lsa, shuni hisobiga narx-navo ko'tarilaveradi-da, to bizga yetib kelguncha. Endi agar robotlar davriga o'tib ketsa bu narsa arzonlashib ketadi. Yoki haydovchilik. Misol, taksilar nimaga qilmaydi? Chunki unda haydovchi bor. Agar ertaga robot boshqarsa, siz juda arzon pul to'lab xohlagan joyingizga yetib olishingiz mumkin. Yoki bo'lmasam, yana nima aytsak bo'ladi? Misol, oziq-ovqat ishlab chiqarishda deylik tanqislik bor O'zbekistonda. Ertaga shunaqa bir davr keladiki, robotlar hisobiga juda ham ko'p oziq-ovqat ishlab chiqaramiz. Tasavvur qiling, sun'iy intellekt o'zi datani yig'adi, dronlar orqali data yig'adi. Qishloq xo'jaligida o'sha dronlar orqali robotlarga buyruq beradi, robotlar ishlaydi. Va yaqin 4 yil, 5 yilda shu narsa voqelikda ko'rsa kerak deb o'ylayman. Mana sizga fermerlar misolida tushuntirib beraman. Mana fermerlar paxta sezonida paxtani terimni yig'ishtirishga kuchi yetmaydi. Ya'ni terimchilar kamligidan. Shunaqa bir davr keladiki, paxta terimini masalan bir haftada tugatib qo'yish mumkin-da ertaga. Va mana bo'ldi, biz plan bajardik, hammasi o'z joyiga ketadi. Uni jo'natadigan ham robot, olib boradigan ham robot, ishlab chiqaradigan ham robot, keyin o'sha kiyim va hokazo hammasi robotlashib ketib qoladi. O'ylab qarasangiz qo'rqinchli. Juda qo'rqinchli. Endi buni ikkita yo'lda ishlatish mumkin-da. Yomonlik yo'lda ham, yaxshilik yo'lda ham. Agar biz startaplar o'laroq yaxshilik yo'lida robotlar ertaga ishlab chiqaradigan bo'lsak, biz masalan insonlarning hayotini yengillashtirib, osonlashtirib yuraveramiz. Eng qizig'i robototexnika bo'yicha ham, sun'iy intellekt bo'yicha ham start bir xil. Amerikadagi odamda ham, O'zbekistondagi odamda ham. Xuddi Faqat o'shunga oid muhit bo'lsa bo'ldi. Biz hozir shunaqa tendensiyada yashayapmizki, internet bir xil bo'lgani uchun start bir bo'lgan joydamizda hammamiz. Va pul esa qilsak buni hozir 100 trillionlik bozor. Dunyo bo'yicha 100 trillionlik bozorga kirib kelyapmiz. Va o'sha yerda ulushimizga ega bo'lishimiz mumkin. Xuddi shunaqa. Men so'ragan bo'lardimki, hozir g'alati eshitilishi mumkin, lekin robototexnikaga aniq kirish kerak. Biz hozir mana robotda faqat boshlang'ich, ya'ni bolalar uchun o'rgatyapmiz-da. Unda endi mexatronika darslariga kirib kelyapmiz. Lekin bu sohaga juda ko'p pul tikish kerak. Men shuni bildim. So'ragan bo'lardimki, oliy ta'limlar ham robototexnika bor hozir mana Turinda bor, o'zim bilganim. Alohida robototexnika bo'yicha universitet ochildi Xorazmda. Bunaqa universitetlar ko'paysin.
bunaqa joylar ko'paysin. Bolalar haqiqatdan robototexnika bo'yicha muhandis, injener bo'lib yetishsin. Baribir ishlab chiqarish joyi Xitoy bo'lishi mumkindir, O'zbekiston bo'lishi mumkindir, lekin uni miyasini o'ylay olish eng muhim narsa-da. Startaplar o'sha yerda birlashishi kerak-da. O'sha yerda startap quradida. O'sha yerda startap qurish. Men ishonaman, uy robotlari ham ertaga alohida bo'ladi. Masalan, ovqat qiladigan alohida robot, bolaga qaraydigan alohida robot, uy tozalaydigan alohida robot, sizga assistent alohida robot. Ko'p, ya'ni mashinada alohida robot, ahranlar robotlar kelajakda. O'qituvchilar. O'qituvchilar dars beradigan, farzandiga qaraydigan, bog'chalarda o'rniga u voqelik va keladi. Bunga ishonamizmi yoki yo'qmi voqelik. Mana ko'ryapmiz, Xitoyda, Amerikada o'sha robotlar odamlar uyiga xizmat ko'rsatishni boshlayapti-ku. Boshladi. Hali Elon Muskda adashmasam robotik Tesla roboti kirib kelmadi. San Fransiskoda ular birinchi o'zini anaqasini ochgan, hozir hub'ini u yerda xizmat ko'rsatish boshladi. Test rejimi. Hali odamlarga tarqatish boshlangan. Endi boshlanyapti. $300,000 atrofida menimcha narxi hozirda. Sotib olishingiz mumkin. Tesla robotlarni. Xitoydagi ko'rdim, iRobot ekan. Bilasizmi, biz o'shalar kinolarni ko'rib katta bo'lgan odamlarmiz. Fantastik edi. O'sha kinolarning nomi fantastik kino deb berilgan. Bu voqelik. Bugun voqelik. Vaqti kelsa robot kinolarni ko'rib turamizda. Robotlar bir-biri bilan actionlar qiladi, o'shalarni ko'ramiz kino sifatida. Farovonlik davri deydi buni. Farovonlik davrida insoniyat, ya'ni qo'rquv ketadi asosiysi. Agar insondan qo'rquv ketsa, innovatsiyalar qilish boshlaydi-da. Bu juda muhim narsa. Va innovatsiyalar shu darajada ko'payib ketadiki, insonlar qo'rqmay qoladi. Ya'ni men och qolmayman deydi. Men masalan, deylik, bir narsaga erisha olmaslikdan qo'rqmaydi hech qachon. Ya'ni erkinlik bo'ladi va qo'rquvsiz hamma narsani qilib ko'rish mumkin bo'ladi. Va shunda kreativlar, asoschilar, o'z ustida ishlaganlar, shu sohaning mutaxassislari o'sha paytda ham innovatorlar bo'ladi. Osmondagi bolalar. Venture fondlardan katta pullar olgan startaplar bormi hozir? Oxirgi 1 yil ichida kimlar pul oldi va qancha pullar oldi? Juda ham ko'p. Masalan, oldinlari O'zbekistonda traditsion yo'nalishda startap deb bilmagan odamlar ham hozir startap sohasiga o'tib, 2 million, 5 million dollar ham sarmoya ko'targanlar bor. O'zbekistonda mana yaqinda ham bitta o'rtog'im $1 million oldi, bir tanishim $2 million oldi. Xuddi shunaqa narsalar O'zbekistonda paydo bo'ldi. Birov 20 ming berib turdim, 10 ming berib turdim, 100 ming berib Xuddi shunaqa bo'ldi. Endi gapiryapsiz lekin bor. Rostdan shunaqa. Masalan, kecha pulni tushirib berdik dedi. Qancha tushirib berdingiz aka desam, $1 million tushirib berdim deyapti. Zo'r-ku dedim. Tabriklaymiz dedim. Venture fond aytyapti. Eng qizig'i shu aytaman, o'sha startaplar ham o'sha pulni o'ziga ishlatmaydi odatda. Startap uchun ishlatadi yana. Faqat rivojlanish uchun. Bu yerda shart shu. Ya'ni biz sizga sarmoya kiritamiz, uni faqat rivojlanish uchun ishlatasiz degan shart bor. Ya'ni siz 2, 3, 5x rivojlanishingiz kerak u sarmoya orqali. Kompaniyani yanada kengaytirishingiz kerak, yanada rivojlantirishingiz kerak. Venture sohasi bundan buyog'iga faqat rivojlanadi. Va davlat ham tushundi bu narsani. Biz oldinlarda dasturslarni o'qitganmiz-ku. Biz aytganmizki, eksportga tayyorlaymiz bolalarni, chet elda ishlasin-da, kompaniyalarda daromad qilsin. Bu tendensiya birdan tushib ketib qoldi sun'iy intellekt davrida. Va ko'p yoshlar chet el kompaniyalar masalan jamoasini kengaytirib ishdan bo'shatish boshladi. Shunda yetarlicha KPI'larni bajarish imkonsiz bo'lib qoldi. Shunda nima qilamiz degan savolga butun dunyo startap qurish boshlaganda, tabii bo'lmasa biz ham startap quramiz deb startaplarga imkoniyatlar yanada kengroq ochib berish boshlandi. Va davlat bilan startaperlar, fondlar birlashgani bu eng katta yutug'imiz. Qarang, juda ko'p banklar venture fondlar ochdi bor-ku. Bo'lmasa o'z banklar uchun katta risk. Ular kreditini berib pulni olsa yetadi. Lekin davlat ularga aytdiki, sizlar fond qilasizlar. Kecha eshitdim, Markaziy bank ham o'zining fondini ochdi. $50 million fond ochdi. Asosiy maqsad bu yerda fintech sohasidagi startaplarni chiqarish. 5 ta 10 ta unicorn masalani chiqarish mumkin. $50 million sarmoya kiritadi. Deylik, 1 milliard qiymatga ega kompaniyalar paydo bo'ladi. Endi bu kompaniyalar nimaga paydo bo'lish kerak degan savol bor-da. Bizda kapital bozori endi rivojlanyapti. Bu IPO bozorlari deymiz. Mana yaqinda buni qonuniy tomondan qonunchilikda ishlab chiqishyapti. Endi odamlar o'sha startaplarga IPO bozorida pul tikish mumkin bo'ladi. Kompaniyalarga va ko'proq daromad olish mumkin bo'ladi ular. Shu sababdan bu texnologik kompaniyalar ko'p bo'lish kerak va unga sarmoya kiritadigan insonlar ham bu narsaga muntaz shakllantirish kerak. Va bu O'zbekistonda bo'ladi. Nimaga bo'ladi desak, mana hozir juda ham ko'p davlat tashkilotlari Londonda IPO qilamiz deyapti. Maqsad investitsiyani ko'proq olib kelish O'zbekistonga. O'zbekiston GDP'si masalan hozir 120-130 milliard bo'ladigan bo'lsa agar 500 milliard bo'ladi keyingi 20-30 yilda. O'sha 500 milliardga chiqqan payti nechta startap bo'ladi bu yil unicornga ega? Eng kamida 50 ta bo'ladi. 50 ta bo'ladi.
1 milliardlik kompaniyalar bo'ladi. Juda katta narsa ellikta. Albatta. Juda Masalan, katta narsa. oddiy Samsung o'zi necha milliard oborot qiladi deb o'ylaysiz? 100 milliarddan ziyod. Bitta texnologik kompaniya. Endi faqat telefon tushunmangda, u yerda juda ko'p narsalar bor. Juda ko'p narsa bor haqiqatdan. Davlat ichida agar biz bitta shunaqa kompaniya chiqaradigan bo'lsak, tasavvur qiling qanaqa qiymat yaratish mumkin. Butun bir atrofimizdagi davlatlarga hamda. Mana Uzumda o'zi ham katta ekosistema bo'la oldi-ku. Mana Uzma ertaga 5-6 milliardlik masalan IPO qilish imkoniyati bor. Ekosistema o'laroq. Va u juda ham ko'p startaplarni endi oladi o'ziga, atrofiga. Ya'ni exitlar ham juda ko'p bo'ladi. Ya'ni ko'pchilik aytadi, men startap quraman, keyin kimyo sotaman deydi. Korporatsiyalar juda ham ko'p bo'ladi O'zbekistonda. Kirib keladi ular. Kirib keladi. Mana yaqinda Enterprise O'zbekiston degan tashabbus bo'ldi. Shunaqa, ya'ni Angliyani qonuni ishlaydi. Rasman davlat rahbari o'zi u tashabbuskor u yerda. Ya'ni vazirliklar hammasi bir joyda birlashgan holatda buni qilishyapti. Nimaga? Xorijdan investitsiya ko'proq olib kelish uchun. Ya'ni FDI deydi, Foreign Direct Investment deydi. O'sha narsa agar ko'p bo'lsa, O'zbekistonda bu yerda shu darajada rivojlanish kengayaveradi, ko'payaveradi. Endi u yerda faqat biz kredit olib o'rganganmiz-ku. Endi alternativ investorlar ham kirib kelish kerak. Ular fondlar, ular private equity fondlar deydi, ya'ni masalan Korzinka misol tushuntirib berishim mumkin buni. Korzinka masalan traditsion biznes. Uni asoschilari mana private equity yo'nalishiga ketib, hozir oxirgi sarmoyasi adashmasam $100 million ziyod, 300 million edimi yoki 100 million edi. Uzomanmi? Uzomanlar kirdi, boshqalar kirdi. 100 million edi adashmasam, 100 million plus sarmoya kiritishgan. Undan tashqari ko'p bunaqa kompaniyalar. Uni moliyalashtirgan tashkilot bu private equity. Fondlar va private equity tashkilotlari bu birdan yuradi. Endi O'zbekistonda kim yetishmayapti shu yerda desangiz agar, O'zbekistonda o'sha operatorlar yetishmayapti. Shuni boshqaradigan mana fondlar ko'p, lekin boshqaradigan talantlar ham kamda. Ya'ni qani deyapti venture kapitalistlar? Qani private equity ni boshqaradigan investment bankerlar deyapti. Yaqinda bitta startaplar bilan gaplashib qoldim. Men u o'ylayman kelajakda unicorn bo'ladigan darajadagi loyiha. U venture fondlarda ham hali ko'p muammosi bor deydi. Nima desam, ko'pini deydi bankdan chiqqan moliyachilar boshqaryapti deydi. Va bu berayotgan savollari ham deydi voqelikka to'g'ri kelmaydi deydi. Menga deydi bunaqa hisobot tashlab yuboring, bunaqa hisobot deb tashlab yuboring deydi. Venture fondlar deydi, men chet el venture fondlar bilan ishlaganman deydi. Bunaqa hisobot so'ramaydi deyapti. Vaholanki bizda hali ular deydi startapchi fikrlaydigan odamlar qo'yish kerak venture fondlarga deydi. Endi u yerda tanlov yo'q. Ya'ni bu so'ralgan narsalar o'zi aslida ularning ham majburiyati. Ular o'zidan so'ramaydi u narsani. Markaziy bank talab qiladi yoki Ferrero va hokazo tashkilotlar talab qiladi. Shuning uchun ular so'raydi shu narsani. Shuning uchun ham biz xususiy fondlar rivojlanishini tarafdorimiz. Va hamma buni tarafdori, davlat ham buni tarafdori. Shuning uchun ham fond ochilgan davlat qoshida. Ya'ni siz ham fond bo'lishingiz mumkin. Xohlagan inson fond bo'lishi mumkin. Ya'ni fond bo'lib turib, davlatdan qo'shimcha pul olib turib, o'zi ham tadbirkorlardan pul tortib turib, startaplarga yoki kompaniyalarga pul berish mumkin. Uni ham tashabbus ketyapti. Aytganingizdek, hozir fundamental muammolar shu edi. Ya'ni operatorlar yo'qligi edi, boshqaruvchilar yo'qligi edi. Lekin bu yo'ldan biz o'tib borishimiz kerak. Shu orqali baribir bozorda shakllanadi. Agar yo'q, biz buni rad qiladigan bo'lsak ham, biz faqat yo'qotamiz bu yerda. Shuning uchun hozir hamma birlashib, faqat rivojlanadigan davr. U korporativ davlat fondlari bo'lsin, fondlar fondi bo'lsin, xususiy fondlar bo'lsin, hammasi birlashib ishlaydi bu yerda. Bu yerda raqobat yo'q, eng qizig'i. Hech kim raqobat qilmaydi. Ma'lum bir biznesda raqobat qilish mumkin. Raqobat haqida qo'ying. Mana men yaqin bir fond rahbarlari bilan gaplashdim. Voy, startap kerak deyapti-da. Teshikka kiryapman, u yoqqa kiryapman, bu yoqqa kiryapman, startap yetmayapti deyapti. Vaholanki venture fondlarda muhim qoidasi, bilasiz, hali 10 yil davomida ishlaydi. Odatda 3 yil davomida birinchi pul tarqatadi. Ya'ni shuncha pul turibdi, u pulni tarqatish kerak deyapti-da. Bo'lmasa olib qo'yadi-da u pulni. Ha, u pulni tarqatish kerak deyapti. Qani kim bor deyapti? Pul beraman deyapti. Pulni, ya'ni yaxshi. Qancha pul kerak deyapti startapga? Pul beraman. Qani o'sha startap? Yoshlar shu fondlar shu gapni aytyapti. Qani startap bormi deyapti. Bormi startap? Chiqsin ko'proq startaplar. Faqat hamma yutar ekan haqiqatda startap. Bu yerda raqobat yo'q-da. Ha, hamma yutadi. Hamma startap quradi, hamma fondlardan pul oladi. Eng zo'rlar, masalan, bitta yo'nalishda biznes qilib qolsa ham, bir-biriga qo'shilib ketadi ertaga ular. Hozir birorta bizdan startap chiqdimi, dunyoga chiqa oladigan. Hozirgi odatda men pul olgan kompaniyalarda yoki exit bo'lganlar ko'rdim, u mahalliy kompaniyalarda. Chet elga chiqadigan darajada birortasi bo'la oldimi hali? Bor. Yoki rejada bormi shunaqalar? Hozir O'zbekistonda bor, chet elda faoliyat yuritadigan startaplar ko'p hozir. Mana men yaqinda Angliyada bitta o'rtoq siz bilan birga bordik Angliyada. Farruh degan bola taniysizmi? Esingizdami? Farruh Datox degan startap qildi. Angliyada. Hozir shu kompaniya $20 million otsenkada Qatardan $1 million sarmoya oldi. Osta. O'sha payt Cambridge ishlab yurganda o'qib yurgan bola edi.
ham o'qib ham yuruvdi. o'sha Kembridjda o'qib yurgan Said Business School'da magistr bor. Esladingizmi? Eslayman. Mana shu Farruh, mana talant, Said Business School'da o'qiyotgan yigit. Ha. Andijonlik yigit. andijonlik. Farruh aka. Mana yaqinda sarmoya jalb qildilar. Alxemist Dohadan $1 million. Qanaqa loyiha u? Sun'iy intellekt orqali fondlarni, reportlarini deylik, mana oldinlari masalan qisqa tushuntiradigan bo'lsak, masalan sizga odamlar report tayyorlash uchun qo'l ostingizdagi masalan rahbarlar 10 soat, 15 soat vaqt sarflaydi. Endi sun'iy intellekt orqali 10 daqiqada qilsa bo'ladi. Faqat Farruh texnologiyasidan foydalanish kerak. Tushunasizmi? Report qiladigan, ya'ni reporting tool qilgan. Qarang, bizneslar uchun zo'r narsa qilgan. Vaholanki dunyoning eng yaxshi biznes school'laridan birida o'qigan edi. Juda qisqa muddatda o'sib ketdi u kompaniya. Mana bu talant hozir Angliyada. Endi Amerikada xuddi shunaqa talantlarimiz bor. Shular Amerikadan chiqib. Ular logistikada xizmat ko'rsatyapti. Masalan, o'rtacha aylanmasi necha pulda bilaysiz? $3-5 million. Aylanma. Kompaniyasi $30-40 million senkada. Va bu bolalarni men 5-6 yil oldin tanirdim. Yolg'izdagi yigitlar. Yonimizdagi yigitlar $100 ming investitsiya qidirib yurgan bolalar edi. Shunaqa. Va uni angellar ko'rmagan. Endi u paytda yo'q edi bu sohada. Endi hozir bu narsani qo'yib yubormaslik kerak. Ya'ni imkoniyat. Chet elda ham ko'p o'zbeklar, talantlar loyiha qilib yurgan. O'zimizni bozorda ham talab ko'p aslida. Ya'ni ko'pchilik aytadi, noto'g'ri tushuncha ham borda. Men global proyekt qilaman deydi ko'pchilik. Biz aytamizki, bu juda ham zo'r. Faqat mahalliy boshlash kerak. Va mahalliy rivojlanib turib, keyin uni globalni qilish kerak. Lekin mahalliy o'zing isbotlamasdan turib, qanaqa qilsang global loyiha qilishing mumkin degan savol borda. Qaysi sohalarda O'zbekiston unicorn imkoniyatlari bor deb o'ylaysiz? Fintech, moliya yo'nalishlari va islomiy bank yo'nalishlarida juda ham ko'p loyihalar unicorn bo'lib ketadi. Balki 10 ta, balki 20 ta. Logistika bo'yicha. Logistika sohalari, keyin deylik oziq-ovqat xavfsizligi yo'nalishi bo'yicha, food tech deydi biz qanaqamizda. Keyin ta'lim sohasida ham unicornlar chiqadi. Etdik, chunki aholi soni rivojlanib boryapti, ko'payib boryapti. Ta'limdan chiqadimikan? Ta'limdan chiqadi. Keyinmikan deyman. Yo'q, chiqadi. Ta'limdan ham chiqadi. Yaqin orada ta'limdan unicorn bo'lgan qaysi sohalar haqida bilasiz? Xo'p, ta'limdan unicorn bo'lgan sun'iy intellektga oid til o'rgatuvchi platformalar bor. Malayziyaniki kim, Indoneziyaniki kim eshitdim, ingliz tilini o'rgatadigan. U yerda ishlagan amerikanskiy kompaniya. Faqat ular Koreya bozori, Malayziya bozori, Singapur bozorida til o'rgatyapti ingliz tilidan. Bular unicorn kompaniyalar. Sun'iy intellektdan foydalanib ta'lim tizimlari bor. Tizimlar qanaqa? Maktablarni, universitetlarni boshqarib beradigan tizimlar unicorn. Va massive online learning courses deydi, massive online ta'lim platformalari bor. Ularda juda ham ko'p kurslar. Ular ham unicornlar. Qarang, o'sha boshliqni topa olish kerak-da. Farruh O'sha topa olish kerak. sun'iy intellekt bo'yicha mutaxassis emasdi, biznes MBA qilgan odam. Lekin boshliq topa olganda. Men O'zbekistonda mana bitta yo'nalishni aytishim mumkin. STEM yo'nalishi O'zbekistonda yo'qda. Agar kimdir shunda startap qiladigan bo'lsa, ertaga 6,5 million potensial bozori bor. Maktab o'quvchilari. Shundan agar 100 mingtasini o'ziga ola olsa ham, o'rtacha $100 pul har oy masalan olsa necha pul bo'ladi oyiga? Katta bo'lib ketadi. 10 million bo'ladimi? Yiliga 100 million boradi bo'lsa, unicorn chiqishi mumkin-da. Shunaqa loyihalar ko'p, ya'ni ta'lim yo'nalishida ham juda ham ko'p imkoniyat bor. Va sun'iy intellektdan foydalanib til o'rgatadigan ilovalar yoki bo'lmasam science, matematika ko'payishi mumkin bundan buyog'iga. Va bozorda bozorga avlod bor-ku. Mana Generation Z deb biz aytamiz-ku, Gen Z'lar. Bular ta'limga, tez o'rganishga ehtiyoji bor odamlar va ular bu narsaga tayyor. Oldinlari biz o'rgatardik. Hozir bozor ham tayyorda. Kimdir nimadir innovatsiya qilsa, juda katta foydalanuvchiga ega bo'lishi mumkin bir vaqt o'zida. Mana startaplar evolyutsiyasi bor. Startaplar aytadiki, mana men startap quraman, uni keyin nima qilaman? Uni venture moliyalashtirishga chiqaradi. Venture uni moliyalashtirgandan keyin startap ma'lum bir darajaga chiqadi, yoki u sotilish kerak, yoki u IPO qilish kerak. IPO degani o'sha public deydi, ya'ni ommaga chiqarib ulushlarni sotish kerak. Xo'p, startap sotilgandan keyin o'z-o'zidan millionerlar paydo bo'lib qoladi. Va u millionerlar o'zi topgan pulni yana startaplarga, yana innovatsiyalarga sarmoya kiritishni boshlaydi. Va o'z-o'zidan oilaviy ofislar paydo bo'ladi. Buni family office deb aytadi. Family officelar juda ham ko'p loyihalarni moliyalashtiradi. Bu faqat startap emas, traditsion bizneslar ham bo'lishi mumkin. Bu yerda boylar ko'payadi, boylar qatlami, investitsiya imkoniyatiga ega odamlar qatlami ko'payadi-da. Shunda bizda ehtiyoj paydo bo'ladi o'zimizni xususiy bozorni rivojlantirish bo'yicha. Chunki odamlarda pul juda ko'p.
va har yili taxminan 20 milliard dollar chet eldan migrantlardan masalan keladi. Ya'ni chet elda ishlab yurgan insonlar o'z uylariga jo'natishadi. Endi shu pulni ko'pchilik aytadi-da, buni qanchasi ekonomikaga kirib ketyapti degan savol bor. Biz bilmaymiz buni, ma'lumot yo'q. Lekin agar 1% startaplarga kirib ketsa, 200 million dollar degani. Va uni hozir ushlab startaplarga yo'naltiradigan yoki bo'lmasa fintech bo'lib turib, uni ekonomikaga qo'shadigan mexanizmlar juda oz. Siz masalan bilasizmi, chet eldan pul kelib, masalan, to'y uchun yoki umraga ketish uchun pul jamlagan odamlarni juda kam ko'rasiz. Qayerdadir pulni saqlaganida, faqat uyda, yostiq tagida saqlaydi. Ya'ni o'sha shuncha pul iqtisodiyotga kirmayapti. Iqtisodiyotga kirmayapti. Uni texnologik kompaniyalar, startaplar yechishi mumkin. Haqiqatan shunaqa. Ya'ni oddiygina misoli, Rossiyadagi migrantlarni o'zini ushlab turgan qanaqa loyiha qilinsa ham, ya'ni xuddi shunaqa. qanaqa ularni pulini saqlab, ular pulini rivojlantirgan loyiha qilinsa ham tushib ketar ekan bor. Masalan, oddiy misol mana, bitta fintech startap chiqsa-da, hammani maqsadi uy olish, mashina olish. Lekin qaysidir muddatda oladi-da uni. Uni nima qiladi? U pulni yig'averadi yostiq tagiga va 10 ming dollar chiqqan payti bor mashina oladi, masalan 30-40 ming dollar chiqqan payti uy oladi, to'g'rimi? Endi qanaqadir bir texnologik kompaniya chiqsa-da, hozir bor biz atrofimizda masalan unaqa kompaniyalar, men san pulingni to'g'ri halol yo'lda 20% ga, 25% ga o'stirib bera olaman. Har xil investitsiyalar orqali. Ikkilamchi bozorlarga pul tikaman, va hokazo yo'nalishlarga pul tikaman, sani ko'paytirib bera olaman desa va o'sha ishni agar amalga oshirsa, ham odamlar boy bo'ladi, ham startap rivojlanadi, ham deylik juda katta kapital O'zbekiston ekonomikasiga kirib ketadi. Hozircha yo'q unaqa loyihalar. Juda oz. Loyihamizni ko'pchilikka yetib borishida bizga yelkadosh bo'ling. Ko'rsatuvni do'stlaringizga, yaqinlaringizga tavsiya eting. YouTube algoritmiga muvofiq izohlar va layklar videoni ko'pchilikka yetib borishida xizmat qiladi. Biz loyihani ko'pchilikka yetib borishini istaymiz. Osmondagi bolalar. Muhammad Halil, umumiy kelajak rejalaringiz qanaqa shu sohalar bo'yicha? Nimalar ko'ryapsiz o'zingiz oldingizda? Keyingi masalan 10 yillik aytadigan bo'lsak, maqsadimiz minglagan startaplarni O'zbekistondan chiqarish. Ya'ni O'zbekistonda minglagan startaplar chiqarmoqchimiz. Eng kamida 10-15 ta unicorn buning ichida chiqishini maqsad qilganmiz va biz fond bo'lamiz baribir uzoq muddatda va juda katta fond bo'lamiz. Bu taxminan masalan qancha summalar haqida gap ketyapti desangiz, boshlanish masalan 5 million bo'lgan bo'lsa, keyingi 10 yilda 50 million bo'lishi mumkin u fondlar boshqaruvimiz. 50 million dollar. Va u fondlar orqali talantlarni qo'llab-quvvatlashda to'xtamaymiz. Keyin fonddan keyingi bosqichimiz fondlar fondi bo'lish. Har xil fondlar ochiladi atrofimizda, ularni qo'llab-quvvatlashimiz kerak va undan keyingi anaqamiz investitsion banklarga aylanish. Juda ham katta korporatsiyalarga sarmoya kiritishimiz mumkin va shu darajada bo'lishimiz mumkinki, davlatlarni moliyalashtirishimiz mumkin. Agarda imkoniyatimiz bo'lsa, boyligimiz bo'lsa o'sha payt. Va u pul faqat bizniki bo'lmaydi, u odamlarni va atrofimizdagi tadbirkorlarning pullari bo'lishi mumkin. Va shu darajaga chiqishimiz kerakki, men ayta olaman, masalan biz shu darajada ko'p deylik investitsion imkoniyatlarimiz bo'lishi kerakki, hattoki rivojlanayotgan davlatlarni qo'llab-quvvatlaylik. Va bu o'zbeklar bu narsaga qodir. Puli bor tadbirkorlarga nimani tavsiya qilgan bo'lardingiz? Puli bor tadbirkorlar doim investitsiyalarini har xil yo'nalishlarda olib yurishlari kerak. Hozir bizda eng ko'p investitsiya yo'nalishi bu nedvижимость, ya'ni uy, joy. Lekin uy joydan qaytadigan daromad deylik 10-15 hozircha. Lekin bu 5-3% ga tushadi. Va bilasiz, bu degani plyus 10 yilda qaytib keladi degani. Yoki bo'lmasam keyingi anaqada 30 yilda qaytib keladi degani. Endi ular doimiy ravishda bu yo'nalishga pul tikishni ularni ham zeriktirdi. Ular aytayaptiki, bizga alternativ investitsiya imkoniyatlari bormi deyapti. Men aytamanki, siz talantlarni shu joyda bitta qo'shimcha qilaydi. Angel investitsiya kursida eng ko'p o'qigan qurilish sohasidan ekan. O'zim ko'rdim-da. Tabii, ya'ni ularda kapital bor-da. Endi ular masalan qurilish sohasida sarmoya kiritib yurgan insonlar alternativ yo'nalishlar qidirishyapti va bu aynan texnologik kompaniyalar bo'lishi kerak. Ya'ni tavsiyangiz investitsiya kiritish kerak. Lekin ko'p sohaga o'tishlar. Lekin u yerda ham masalan ko'rona emas. Ya'ni siz bitta startapga borib 100 ming, 200 ming dollar sarmoya qilmang, 10 ta startapga borib 10 mingdan sarmoya qiling. Shu tavsiya qilinadi. Ya'ni hamma kapitali borib, mana ko'pchilik aytadi-da, tadbirkorlar ham men kuyib qoldim, texnologiyaga pul tikib deydi. Biz aytamizki, nechta startapga pul tikdingiz desak agar, bitta startapga 1 million dollar pul rasod qildim deydi, ya'ni xarajat qildim deydi. Biz aytamizki, 1 million dollarni taxminan 30 ta startapga bersa bo'lardi. Va undan 3 ta 4 ta aniq qaytardi. Ya'ni rivojlanardi va bittasidan hamma pulni chiqaradi, qolgani foydasiga qolardi. Biz shuni tavsiya qilamiz tadbirkorlarga. Mutolaada sizning kitoblaringiz bor. Zo'r qilgansiz, rahmat aytaman. Qaysi kitoblar va kimlarga o'qish tavsiya qilasiz o'sha kitoblarni? Bizda o'sha boshda bu kitoblarni tayyorlashimizdan asosiy maqsad ham startaplar tushunchasi bo'lmagan ko'pchilikda.
endi startap sohasiga kirib kelayotganlar mutlaqo bepul mutolaa ilovasida startap yo'li degan kitobimiz bor. O'sha kitob o'qisalar bo'ladi. Juda kichkina kitob, 125 betlik kitob. Undan keyin boshqa kitoblar ham bor. U yerda 5 ta asosiysi to'plam. Shu o'rinda alohida bir narsa aytib o'taman. Mutolaa ilovasidan o'zim juda ko'p foydalanaman. Ko'pchilikka ham targ'ib qilaman. Va Osmondagi bolalar nomli promokod orqali mutolaa ilovasiga alohida 10% chegirma olsanglar bo'ladi. Bizga shunaqa imkoniyat qilib berishgan. Olib foydalanishlari kerak. Men doim tavsiya qilaman. Bugun chunki ko'pchilik nimada yuradi, bilasizmi? Mashinada yuradi. Uyga borib keladi. O'sha payt musiqani o'rniga audio kitob eshitish mumkin-da. To'g'ri. Ertalab yugurayotganda audio kitob eshitaman. Kechki payt yuraman, o'shanda audio kitob eshitaman. Juda ham ko'p kitoblar bepul ham bu yerda. Juda ko'pi bepul va premium versiyasida siz yana ko'proq imkoniyatlarga ega bo'lasiz. Shuning uchun tavsiya qilgan bo'lardimki, albatta mutolaa ilovasidan foydalaninglar. Yana qaysi kitob? Startap yo'li degan kitobimiz bor. O'sha kitobdan undan tashqari yana 4 ta kitob bor. U yerda kichkina kitoblar. O'sha Venture Zehniya degan kitob ham bor, eng oxirgi kitobimiz. Yo'lda biz aytganmizki, qanaqa qilibsan venture mindset bo'lasan. Qisqacha qilib o'zimizni o'sha startaplardan kelib chiqib gapirganmiz u yerda. O'sha 5 ta kitobimiz taxminan 1 hafta vaqt ketadi o'qib chiqishga. O'sha kitoblar o'zi yetarli bo'ladi startap boshlashga. Kitob holatida chiqarmadingizmi? Chiqardik. Kitob holati ham Kitob holatida ham bor. Har xil kitob do'konlarda ham topsalar bo'ladi yoki o'zimiz saytimizda ham bor. Uni ham olishlari mumkin. Chiqarganmiz. Kitob holati ham boshqada. Muhammad Ali o'zi inson o'zini orzusi bo'ladi-yu. O'shalmay qolgan orzusi bo'ladi yoki kelajakda imkoniyatim bo'lsa, shunaqa qilsam yoki aytishim mumkin, mana shu orzuyim amalga oshmay qolgan yoki shunaqa degan rejalaringiz bo'ladimi o'zi? Nima? Qanaqadir orzularingiz bormi? O'tmishda qolib ketgan orzular yo'q. Uni ayta olaman. Chunki deyarli maqsad qilgan narsalarga erishganmiz. Shukur. Va kelajakdagi bitta orzuyimiz bu o'zimizni masalan yo'nalishda ko'proq insonlarga manfaatdor bo'lish va davomli o'sha startap sohasida, venture sohalarida xizmatimizni qilib qolish. Yoshlarga nima maslahat berasiz? Men yoshlarga aytardimki, ya'ni korporativ dunyoda deylik mana qaysi bir tashkilotlarda ko'pchilik ishlaydi. Hamma ham startapchi bo'la olmaydi. Va bundan hech qachon deylik xafa bo'lmaslik kerak. Va doim siz o'zingizni o'zgartirish ustida ishlasangiz va startap yo'liga kirsangiz va startap orqali innovatsiyalar qilsangiz juda katta natijalarga erishasiz. Endi masalan qaysi bir yo'nalishda yashab yurgan masalan yoki ishlab yurgan insonlar bizdan startap chiqmasligi mumkin-ku degan savollar bor-da. Ular komfort zonasida yashab yuribdi. Ulardan chiqmasa, ularning atrofidagi insonlardan chiqishi mumkin. Ular bilan hamkorlik qilishlari mumkin bu yo'nalishlarda. Va yoshlar faqat startap qurish haqida o'ylash kerak. Chunki startap orqali ular o'zlarini jamiyatda qutqarishlari mumkin. Va bu tendensiya davom etadi endi keyingi 100 yillikda. O'zlarini agar qutqarsalar, albatta oilalarni qutqarishadi. Oilalarni qutqarishsa, jamiyat qutqarishadi. Jamiyat qutqarishsa, davlat qutqarishadi. Shuning uchun startap qurish kerak. Zo'r. Jamiyatdagi qaysi muammolar sizni qiynaydi? Masalan, ko'rasiz, nimadir muammo bor, shu boshqacharoq bo'lsa yaxshi edi deysiz, qaysi shular? Men juda optimist odamman o'z hayotda. Bilaman. Shuning uchun muammolarni ko'p ko'rmayman. Lekin hozir juda ko'pchilik tez natijaga chiqish uchun harakat qiladi va bu aslida imkonsiz. Tez nimadirga erishib bo'lmaydi. Albatta mehnat qilish kerak bo'ladi. Jamiyatda muammo hozirda yoshlarda, endi yana yoshlardan gapiradigan bo'lsak, bir narsaga tez erishaman degan yondashuv. Men aytardimki, eng kamida 10,000 soat bitta sohada mehnat qilish kerak. Bu agar deylik ertalab soat 9 dan kechki payt soat 6 gacha ishlagan taqdirda o'zini ustida 3,5 yil davom etadi. Ma'lum bir darajada yaxshi mutaxassis bo'lish uchun va o'zini jamiyatda yana qutqarish uchun. Kasb o'laroq, hunar o'laroq, startapchi o'laroq va startap qurish davri ham xuddi shunaqa, 1 yildan 3 yilgacha. Va shu jarayonda siz doim bardoshli bo'lishingiz kerak va davomli bo'lishingiz kerak. Shunisi talab qilinadi. Endi moliyaviy tomondan keladigan bo'lsak, bitta yosh masalan o'rtacha $200 yashay oladimi hozir O'zbekistonda? Yashay oladi desak. Men bor. Talaba bo'lsam, Talaba bo'lsa. $200 yashay oladimi? Yashay oladi. Yaxshi yashay oladi. yashay olar ekan. Yashay oladi. Bu degani $2,500 unga pul kerak degani yiliga. To'g'rimi? 3 yilda nimadir qilib ko'rish uchun $10,000 dan oz pul kerak. Va o'zini kashf qilib, o'zini topish uchun.
$10,000 sarmoya jalb qila oladimi ota-onasidan? Agar shu narsalarni yetkaza olsa, albatta jalb qila oladi. Men masalan jalb qila olganman. Birinchi investorim otam, qarindoshlarim bo'lganda, ularning pullari kuygan lekin men o'zim kashf qilganman buning orqasida. Men topgan masalan pulni yoki deylik bizneslarni ular bilmadim, masalan qura olmagan bo'lishlari mumkin edi-da. Ancha muddat davomida ham. Shuning uchun ham o'zlarini kashf qilishlari uchun sarmoya jalb qilishlari ota-onasidan bu mutlaqo imkonli narsa va uni qila olishlari kerak. Va ko'pchilik masalan qo'rqmaslik kerak bu narsadan. Muhammad, hozir bitta yangi trend paydo bo'ldi-da. Bu nima deyilsa, men ko'p yoshlarda ko'ryapman. Hozir kelajak rejalaridan ko'ra bugunni muhim deb ko'rish. Ya'ni qanaqa? Bugun Rossiyaga borib ishlasa, $1000 topadi qora mehnat bilan. Bugun kuryerlik qilsa, ertadan kechgacha 5-6 million topadi. Bugun taksichilik qilsa, 7-8 million topadi. Va hozirgi 20 yoshiga, hozirgi 25 yoshiga shuni yetadi deb hisoblayapti-da. Vaholanki bu kasblar shunaqa kasblarki, sizni tajribangiz oshgani sari bu kasblar devoriy oshib qolmaydi. Bugun oilasizlik paytingizda, bugun talabalik paytingizda, bugun yoshlik paytingizda yetayotgan 5-6 million ertaga yetmay qoladi. To'g'ri. Va mana shu joyda men yoshlarga aytaman, xato qilyapti deb o'ylayman. Mayli, o'sha pul kerakdir. 1 soat, 2 soat kuryerlik qilsin. Taksida 1-2 soat yursin. Rossiyaga borsa, yilda 1 oy, 2 oyga borib kelsin. Undan keyin kelib ertaga tajriba beradigan kasblar o'rgansin. Bu ITda bo'ladimi, bu boshqa bir soha menejmentda bo'ladimi? Umuman bilmayman qaysi kasb bo'lishidan qat'iy nazar, lekin shunaqa kasblar borki, sizning daromadingiz ishlayotgan tajribangizga nisbatan oshadi. Oylik oshiga qarab emas. Va shunaqa mutaxassislar bizga kerak. Va bu tendensiya hozir inson resursiga, kapitaliga sarmoya deydi. Va oldinlari bu juda katta shaharlarda yoki imkoniyatli joylarda bo'lardi. Endi bu imkoniyat startaplardan kelib chiqib yoki texnologiyalardan kelib chiqib hamma joyda imkonli. Ya'ni siz hattoki bir joydan ko'chib o'tishingiz shart emas nimadir o'rganishingiz uchun. Uyda turgan holatda o'qiverasiz. Va u eng arzon. Shunaqa onlayn o'rgansin. U mutlaqo tekin ham bo'lishi mumkin. Shunaqa tekin bo'lishi mumkin, bepul bo'lishi mumkin. Ya'ni asosiysi bu yerda intizom. Keyin xohish. Shunaqa. Qat'iy xohish, intizom. Hozirgi topayotgan pulni ko'p deb ko'rmasligi kerak-da. Ertaga pul yetmay qoladi. Ertaga u 40 ga kelgandan keyin kuryerlik qila olarmikan? Savolda qiyin-da. Qiyin. Keyin undan ham past yo'nalishlarga o'tib ketadi bular. Masalan, bu qatlamdagi insonlarda, misol ahranlar va hokazo yo'nalishlarda, yoshlikdan hozir agar o'zini o'zgartirish boshlasa, 3 yil yetadi. Bitta yo'nalishda. Bu biz tajribada ko'rganman. 10 yillik tajribadan kelib gapiryapmiz. Kecha menga bir yigit yozibdi. O'zi Tojikistondan ekan. Alohida mavzuda Rossiyaga ketish haqida kontent qilgandik. Aytgan, men juda hayotdan siqilib yurgandim, juda pul kerak bo'lganda men Rossiyaga ketmoqchi bo'ldim. Keyin o'sha fursat chiqib qoldi, ko'rdim va fikrimdan qaytdim. Bu 2 yil oldingi voqea-da. Keyin oradan 1 oy 2 oy o'tgandan keyin Toshkentga keldim, marketingni o'rgandim. Hozir marketing sohasi bo'yicha katta mutaxassisman. Rahmatingiz bor. Juda xursand bo'ldim rost. Unaqa insonlar ko'p. Juda ko'p rost. Juda ham ko'p. Insonlar o'zini o'zgartirish kerak, avvalambor. Muhammad Xalil, shaxsiy brend siz uchun nima? Ya'ni odamlar bugun shaxsiy brend qilaman deb, pul topaman deb to'q-to'q kontent qilayotgan paytida, ya'ni nimadirlar qo'yayotgan, nimadirlar reklama qilayotgan paytda siz uchun shaxsiy brend nima? Shaxsiy brend bu ishonch. Birinchi o'rinda. Lekin uni to'g'ri yo'lda foydalanish kerak-da. Masalan, men o'zim masalan shaxsiy brend qilmaganman. Odamlar tasavvuridagidek. Lekin shaxsiy brendim bor, o'zim sohamda hamma taniydi. Va ba'zilar darajasida kuzatishadi ijtimoiy tarmoqlarda. Bu LinkedInda, boshqa joylarda. Va men uchun bu yetarli deb bilaman. Va o'zimni ovozimni yetarli insonlarga doim yetkaza olganman. Va shaxsiy brend ham xuddi shunaqa bo'lishi kerak. Va masalan, o'zi bu yo'nalishda bo'lmagan insonlar qaysidir yo'nalishlarda gapiradi hozir. Motivatsiya o'laroq, o'ziga auditoriya o'laroq. Bu auditoriyalar ular uchun hech narsa olib kelmaydi. Ko'pchilik o'ylaydiki, bu auditoriyalar men uchun pul olib keladi ertaga deb. Aslida bu avvalambor o'zini aldash bo'ladi, keyin qolganlarni ham aldash bo'ladi. Ya'ni shaxsiy brend bu ishonch va siz ishonchingizni doim asrashingiz kerak. Ikkita narsani yo'qotib bo'lmaydi bu hayotda. Birinchisi bu vaqt, ikkinchisi bu obro'y. Agar siz obro'yingiz yo'qolsa, bu shahardan ko'chib ketishingiz kerak. Va sizga hech kim ishonmasa ertaga, deylik siz hech narsa qila olmaysiz bu jamiyatda. Va buni bitta yo'li faqat ko'chib ketish bilan hal bo'ladigan narsa. Va hamma narsani noldan boshlaysiz, eng qizig'i. Shuning uchun bu ishonchni yo'qotmaslik kerak. Shaxsiy brend o'laroq. Zo'r gap bo'ldi.
o'qilishi kerak bo'lgan qaysi 3 ta kitob tavsiya qilasiz? Masalan, o'zingiz o'qib maza qilgan kitoblaringiz bormi? Men yoshligimda juda ko'p kitoblar o'qiganman. Juda ham ko'p asarlar, juda ham ko'p kitoblar o'qiganman va biznes kitoblarini ham ko'psini o'qiganman yoshligimdan. Va yaqin kelajakda deylik men 3 ta kitob tavsiya qiladigan bo'lsam agar Startup Lean degan kitob bor. Lean Startup deydi. Uni o'qishlarini tavsiya qilardim. O'zbek tilida yo'q-a? U o'zbek tilida ham bor hozir. O'zbek tilida bo'lmasligi ham mumkin. Ingliz tilida u. Keyin yana ingliz tilida Blitzscaling degan kitob bor. Men biznesda juda ham ko'p tasavvurimni o'zgartirgan kitoblardan bittasi. Ya'ni qanday qilib Google'ga o'xshagan kompaniyalar yoki Microsoftga o'xshagan kompaniyalar keskin o'sishga erishdi. Bu kitobni juda ham yoqtirib o'qiganman. Keyin avtobiografiya kitoblar bor. Bundan eng deylik ta'sirli kitoblardan bittasi bu Steve Jobs kitobi. Haqiqiy innovator. Bilasizmi, odatda startaperlar, innovatorlar, haqiqiy rahbarlar boshqacha fikrlaydigan odamlar bo'ladi. Ya'ni kamiga rozi bo'lmaydi-da. Mukammallik xohlaydi doim. Ideallik xohlaydi, eng yaxshisini xohlaydi. Bozorga yangicha bo'lib kirishni xohlaydi. Va shunaqalar tarixda qoladi. Va ko'pchilik tarixda qolish imkoniyati bor startaplar orqali. Aniq. 100%. Chunki O'zbekistonda hozir bu eng yangi davr. Bilasizmi, bizda ingliz tilini bilgan yosh yigit qizlar son mingta. Shan. ITni bilganlar shuncha. 100 Faqat ular mingtaga. birlashish kerak. Xuddi shunaqa. Birlashish, innovatsiya, startaplar, g'oyalar, venture fondlar haqida gapirish kerak. Million dollarlar pullar turibdi. Va bu 1 milliard bo'ladi keyingi 5 yil 10 yilda. 1 milliard ishlatadigan talantlar kerak. Olinglar ishlatinglar. Dunyo baribir o'tib ketadi. Bu zamon. Hozir foydalanib qolish kerak. Va bu eng zo'r bizni oltin asrimiz O'zbekistonda. Shunaqa biz zo'r paytga to'g'ri keldik. Zo'r paytga kelib qoldik. Bunaqa zamon bo'lmaganda. Bunaqa erkinlik, bunaqa hurriyat, To'g'ri. imkoniyatlar. Faqat foydalanish kerak. Bu yanada oshadi. Yanada imkoniyatlar kengayadi chunki dunyoga ochilyapmiz. Bu degani butun dunyo bizga qarab turibdi va faqat rivojlanamiz. Va biz eng muhimi rivojlanayotgan davlat sifatida juda ham ko'p innovatsiyalar uchun deylik imkoniyatli insonlarmiz. Aytyapman, 500 milliardlik iqtisodiyot bizni kutyapti. Shunda 100 milliardini qaysi startaplar boshqaradi degan savol bor. Shunga qarab startaplar qursa bo'ladi. Muhammad Xalil startaplar bo'yicha juda zo'r ko'rsatuv bo'ldi bugun. Maza qildim. Buni ko'rgan yoshlar zo'r o'zgaradi deb o'ylayman. Faqat bitta iltimosim bor. Biz shu startaplarga qiziqib qolgan yoshlar uchun bitta sovg'a qilaylik. Agar mumkin bo'lsa, shu izohlarga eng yaxshi izoh yozgan 30 nafar inson tanlab olaylik. Ya'ni bugun ko'rsatuvda nimalar o'rganganligi haqida, kelajagini qanaqa ko'rayotganligi haqida yoki kecha kim edi, bugun kim bo'lmoqchi, o'zini qanaqa qurmoqchi bo'lgan odamlarga qanaqadir sovg'a beraylik. Kitob bo'lsin shu. Qaysi kitobni 30 nafar odamga beraylik? 100 ta qilaylik shuni. 100 ta. 100 ta qilamiz. Qo'yib. Venture Zehnet degan kitob beramiz. Yaqinda chiqdi o'zbek tilida. 100 tasini eng yaxshi izoh qoldirganlarga beramiz. Zo'r. Kutamiz yoshlar, izoh qoldiringlar. Biz kitoblarda nasib qilsa sizlarga yetkazib berishga harakat qilamiz. Muhammad Xalil bugungi suhbat uchun rahmat. Rahmat katta. Zo'r suhbat bo'ldi. O'ylaymanki, ko'rgan odam, ayniqsa yoshlar ko'proq manfaat oladi. Ishlaringiz omad, charchamang. Yaxshi bilan